to'la shampun uchast. Uchinchisi qo'yga o'xshab turib, men uchovini ham qo'yayman deysiz. Davay, tanla. Oson shart beryapti deyapti odamlar. Oson shart, oson shart. Nima yo'q, zo'r shart. Qara, qani gapiraman suv og'zimda turib. Jin nima san, Sherdor, hech kim gapiramaydi u. Vot iminna o'shuning uchun men gapirtiraman. Nima deyman? Og'zimda suv bo'lib, nima deyman? Men cho'loq qurbaqaman, ispitaniyagacha. Tamam. Oson emas bu. Oson emas. Ey, meni qarang. Sherdor emas. Sherdor Joskirov. Sherdor Joskirov berish kerak-da. To'xtatdi. Tamam, bo'ldi ukam, bo'ldi ukam. Ey, qaytish yo'q, qaytish yo'q, aka. Qaytish yo'q. Bos. Bitta men o'ynayapman. Bitta men o'ynayapman. Davay. Pitbull deb chalab-chalab, davay bos. Shartinga qo'ta ol. Bu tom 5 martami? Ispitaniyagacha. A bos, nima deyman? Qarang, aka, men 3ta tuxum ichibordim. Tushunyapsizmi? Hop. Bunga shart bitdi. Men shartingni tanladim, bo'ldi. To'xtang, to'xtang. Men qarang, suvni ko'proq olib keling, aka, shartim chiroyli bajaring. Ha, olib kelaveraman tugasa, qo'rqma, men nomard emasman, mana. Og'zida suv bo'lsin. Tamam. To'ldiring. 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 Nima deyman? Shuni ayt, nima deyman? Men qurbaqaman. Og'zingizdan suv tushib ketmasin. Tamam. Davay. Bos. Bos, ketdi, bos. Og'zingiz to'la suv bo'lsin. Tamam. Davay. Bos. Yo'q, bu tutam, aka, tutam bu, bu suv kam. Tevaga qarang. Tushib ketadi suv. Bu ak. İçi var diyoruz. Kim ağızı geberdi? Kim ağızı geberdi? Nasapi siz verdiniz mi? Kenzo siz ağızı geberdiniz mi? Kim kötü buldu? İştirme yapma. Ha? Og'zinga kim berdi? Давай, ажақай. Яп қыламыз дәстүр. Яп, экран үсте басамыз дәстүр. Ютамыз. Болды, болды, болды. Sizga boraman, moro bo'lardi. Bachkasi bilan sizkamiz og'ilar, davay go. Xurlamagan deb kuttiga sizga bor bular, xuyit qivordi bular. Ketdi, ketdi, uchalasiga ham davay. Ketdi, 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 ketdi o'g'lar, ketdi, 6 ta gulpastga. 6 ta tepa, tepa. 6 ta o'g'lar, 6 ta, 6 ta, 6 ta, 6 ta. Endi ko'ringlar shartni, 6 ta. 6 ta, 6 ta. Go, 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 ketdi. Ketdi o'g'lar, ketdi 3 ga 1. Davay, davay, shartni yitdimi? Harromisi bor shartni, davay, ketdi. Harromis gol o'g'lar, uryapti o'tamandan. Bilya, davay, go! Ispitaniya bormi? Bormi og'ajonlarim, mehribonlarim, davay, davay! Oxirida bitta qo'qinglar, hammasilikka tiqib o'raylik. Go, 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 go! Go! Voy jalab. Voy jalab. Voy jalab. Yo'q, meni o'g'larim, qani? Bitta padel surib beringlar. Bi bo'g'a tushi. Go, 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 go. Like padel chiqam. Kamman men bularni hozir. Kamman, ishoninglar. Kutan ayaman. Sabr qiling. Like padel chiqam. Qani men o'tiribdi. 3000 shotga. Ketdi, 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 ketdi. Go'lar, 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 go'lar. Bitta bormi? Yo'q, ola yoshlar xuyit qo'yardi bular bir yutib. Bormi o'g'lar, bitta buyuringlar, bitta joskishar uchalasiga bittadan jalab.
Go. Ketti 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 jalab kimdir bo'lsa bilab bilat fadlisa qilinglar mana shu profilni jon og'alar fadlisa qilinglar. Bo'ldi Dilshod aka gapiyor aka. Ketti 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 og'alar ketti. Bormi og'alar oxirida 3 ta shart beraman men bularga. Go! Ketti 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 ketti. Kasimov. Oga jonim addushi. Xuyet qimalaring jalabi mana bashara bilan. Tushunasanlarmi? Ha? Men qarab. Ey, vrachkalar, eshit, Nasafi. Nasafi, birinchi shart, qo'ltig'ingni junini olasan. Eshitibsanmi? Ikkinchi shart, ikkita tuxumni polga qo'yib tiling bilan yalab surtib olasan. Uchinchi shart, tualetdan suv ichasan. Tanla. Bo'ldi, jimmi uchun. Uchinchisi o'rniga, uchinchisi zamina. Nimaga zamina? Nimaga zamina? Rashid. Uchinchi shart, eshit. Uchinchi shart, ikkita tuxumni qo'yasanda o'rtasiga bodirni qo'yib yalaysan bodiringni. Eshit, bo'ldi. Tanla, ikkita normal shart berdim, tanla. Sherdor. Sherdor, eshitibsan meni? Birinchi shart, ishtoningga siyasan, piyalarni ushlab, siyasanda ko'rsatasan bizaga, birinchi shart. Eshitdir. İkinci şart, ikinci şart. Turtta tuxumda, turtta tuxumda. Bittadan gilamga tashsan da, oh, ma'mur adi qib shilpillatib yalab ichib yorasan. Uchinchi şart, uchinchi şart. Barmog'inga moyda surkaysan da, kutinga tiqib yorasan. Tanla, jim bo'lib tursin. Ey, pitbuldi. Ey, pitbuldi. Gapiring, gapiring. Birinchi shart, gapiring. Ishtir, birinchi shart. Burningdan burning puqingni olib ko'rsatasan da, yib yorasan. İkinci şart, koltuğunga, koltuğunga moyda sürkeysen de, koltuğunu ışkırıp yalıysan. İkinci şart, ikinci şart, kolini moylaysan da, selam kutunga kolini tıkorasan, tanla. Alıştırayım, alıştırayım. Biz ona kaç, Joski şart oynayımız değil mi? Prikolini şart oynayımız değil mi? İşit, Üçüncü şart, hiç onayından şampun o kızı orasan, vay celap o kızı geçiş dedim. Prikolini şart değildi. Siz hazır iki de Joski şart veriyoruz, bir de prikolini veriyoruz. Prikolni shart. Beshtaga. Prikolni shart emas bular. Ha, Sherdor, to'xtab tur. Ha, Sherdor. Ko'zmanu, aytdingiz o'zingiz. Ukam, menga men senga normal shart bi, tanla. Normal shart. Ko'tumga qo'yaman. Sen normal shartmi, aka? Ko't bo'lib qolaman. Ha? Ko't bo'lib qolaman. Sen nima deyapsan? Nima deyapman? Ko't bo'lib qolmay, ko't bo'lib qolishimni xohlaysizmi? Sen nima jala bir xuyet qilib yuboryapsan bilan YouTube bilan sen xuyet qilma, ukam, katta gapiraverma. Men aka, sizda bor do'ppi menda ham bor. Chiroyli shart bering. Aytingchi bitta shart Joski bering. Chiroyli shart beraman, normal. Shart emas-da, qarang, ko'tumi, qo'limi, ko'tumga tiqishim bu shart emas-da, aka. Nimaga shartlaman? Chichvorni zo'r shart bering, aka, zo'r shart bering, qiling. Hattasan, hattasan. Farg'onadan. Ha? Farg'onalimi? Yo'q, hozir tushunyapman. Hozir qattasan deyapman. Uydaman. 2 marta. Ikkita tarilkani olib tindirasan boshinga. Bo'ldi. Shu xolosmi? Dardingiz shumi? Kelsa tanla. Alishtiring, alishtiring. Qaysini almashtiring senga? Qaysini almashtiring? Shampun qo'yasan dedingiz. Mayli, o'shani chidasa bo'ladi. Qolganini alishtiring. Shampunni qo'yla, davay, u bilan oqizib ketishdi de, davay, bu. Yo'q, alishtiring, qolganini alishtiring. Sotingni olib tashla, faqat 4-inchi shart. Yo'q, boshida kelishildi, hamma narsa kelishdi. Do'stlik shartlari yozishyapti, to'lla. O'qiyolmasam uzrayman, bilasizlar, o'zim bo'lsam. Sherdor, ko'ngillaringni Sherdor olalar ekan. Sherdor. Va Sherdor. Yo'q. Sherdor. Shart bering, qilaman. Sherdor. Ha. Nima berdi sizga? Ikkita tarelka sindirib yuboraman. Miya qara. Bo'ldi, bo'ldi. Sherdor, ey Kenzo. O. Kenzo. O. Ushla tarilkasindir. Yo'q. E? Huyat qilyapsanmi? Bajar. Yo'q. Kenzo. Nega yo'q? Bajar mana. Prikolni shartmi shu? Prikolni shartmi? Ey, prikolni deyilgan yo'q. Любой бию. Bajar. Prikolni shart bering, bajaraman. Bajar. Prikolni shart bering, bajaraman. Yo, normal esingiz. Eshit, arabchaga o'ynab berasan, yechasanda shikshokka arabchaga o'ynab ber. Yo'q, prikolni shart bering, qilaman.
Nimaga prikolni deb? Bananni og'zinga olasan, ob yechib bor. Prikolni shart bering qilaman deganmi? Prikolni shart emas bu. Menga qara ukam, batilga chidasan ker ukam. Boshida aytildimi? Boshida aytildimi? Prikolni shartdan o'ynaladi. Hech bir misol Joski shartdan mana xalqdan so'ra, Joski shartdan Joski. Hashtagga. Joski deyilmadi. Joski deyilmadi. Boshida qolasan, men keltirib beraman. Şu bolaga prikolni bering. Menga nasafiga nima bersiz beraverasiz. Şu bolaga imini. Burchakka bor donqayib tursin, kutini bizaga qaratib. Ispitanagacha bor. Bo'lsa donqayib tur. Kenzo. Aka qarat, u narsa. Men chestingni fazolat qilmayman. Men unaqa narsani. Quto bormi chesting usta TikTok. Ko'rasan? 2 ga 1 o'ynab bo'lmaydimi? 2 ga 1 o'ynab bo'lmaydimi? Bo'lmay. Bitta odam qo'shamiz. Yo, birorta. Birorta 2 ga 2 qilaylik, Rashid, mayli. Nima bo'lsa ham 2 2 bo'lsa, aka, vasho o'zingiz. Anaqa bo'lmayapti. 2 ga 1. 3 ga 1. Mana bunaqa gap bo'ldi. Dada, ukam, to'xtanglar. Sizlar shartni qilib beringlar, o'ynaymiz davom. Bo'ldi, men qilib beraman, men tayyor turibman. Bandanda o'tiribman. Qochmay. Bannada nima qilyapsan, Asafi? Qo'ltig'imni jumni olishim kerakmi? Ha, ko'rsat, davay. Ko'rsat, qo'y. Birinchi sen bajar, to'xtab tur, Sherdor. Birinchi Chingiz anov bajarsin, Asafi. Cho'choq bormi? Chidalmasang kirib TikTokga jalab, yosh TikTokerchalar. Ko'rsat, ey! Ey, Asafi, telefonni uzoqroq qo'y. Uzoqroq. Yaxshilab bo'l. Bo'ldi mi? Unisiga o'q, uzoqroqdan turib o'q, davay. Bittasini dedim, ko'r Rashid. Yo, ikkita qo'ltig'ingni junini o'q deyapman. Ikkita demadingda? Aka, bittasini olib, bittasini olmaysiz, bas u, oling. Ko'rsat, ko'rsat, ey, ko'rsat. O, ana shunday. Nasab bala qo'ltiqda junini qaray. Ni xuya o'rmon-ku bu jalabi. Bittasini olib, qanday bittasini o'rmon emas. Yo, ozgina, qanday ham bo'ldi. O, jalab. O, junni. O, junni. Mana qolmadi. Qo'zara. Mana, menga qara, sen sindir davay, ketdi. Birinchisi. Ikkinchisi. Wow. Yana bitta. Ey, xoyat suv ichdi dedingiz. Ey, sindir. Senlar nima qo'yit qilyapsanlar jalabi? Ha? Vahima qilmay. Senlarning o'rnilaring yo'q jalabi. Senlar kimsanlar jalabi? Men bilan batr o'ynashga. Bu bor hali men bilan batr o'ynashga senlar. Vahima qilmay, aka. Shunosanlarmi jalab? Voy qaray. Hozir bitta odam bo'lay. Ha, 2 ga 2 bo'lsa, ana bitta sherigim bor edi-yu, bitta yana bitta bola. Odam bo'lay o'ziga. Og'alar kim bor, blyad? Kim bor? Chunki 3 ga 1 bo'lmayapti. Takoy u bola o'zi yosh bola ekan. Bular. Menda bu yangi prof hech kimda druzda yo'q. Shoh qani, shoh, shoh. Chingiz qani, Chingiz. Chaqiringlar, menda Chingiz yo'q bu, yangi profil bu. Menda yo'q Chingiz. Hech kim yo'q, hozir ochdim bundan. Bilat. Chingiz menda bor lekin. Topinglar, topinglar. Arzu, chiq Arzu, Arzu, podpiskani qabul qil Arzu. Chiq Arzu, chiq. Arzu chiq. Chiq Arzu chiq. Tez tez, hozir to'xtab turinglar mana, keladi. To'xtab turinglar, senlarga sherik bor. Xurlanganlar. Tez bu, tez bu Arzu. Oo, Rashid bradan. Nasafi, o'g'lar savobga qoldigan junini oldirib. Jalab, o'rmon ketdi. O'rmon ketdi. Ya o'rmon emas, jamjalay vahima qilma. Ayjala. Ayjala. Jonim senga rahmat. Jonim senga rahmat. Seni uchratganim o'zim men uchun baxt. Gulim senga rahmat. O'sha kunlarni eslash ham rohat. Shahzod bro. Rahmat. Qanaqa shular bu? O'sha kunlarni eslash ham rohat. Eshitgan eshitmaganga omasli kerak edi. Unaqa endi muzik bo'lish kerak edi odam. Men mehr ko'rsatib o'rga chiqib ketdim. Men bagirangni yaxshi bo'lgan. Voy, o'zim ham endi bildim, yaxshi bo'laligim. Sariqqa keyin yana bitta hit chiqdi-yu. Tulpor. Chinoshqilar ketolmaydi.
Ana şu. Ey Madina, sana sevdi Kamina. Arzu kuştan çık, Arzu çık. Men qarang, o'zingizga kelasizmi Rashid aka? 3 ga 1 g'alati emasmi? 2 ga 2 o'ynaylik. 2 ga 2 o'ynaylik, 2 ga 2 Rashid. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir sabr qil. Shahzod, rahmat, Shahzod. Arzu Druza bo'ldimi? Ne, mayli. Arzu Druza bo'ldimi? Arzu manda tayyor turinglar. Nasafiymi, dot, ha, nasafiymi o'zi. Azda tayyor turinglar, hozir bosamiz, yutamiz, o'ynaymiz. Ertalabgacha o'ynaymiz. Bloka tushdiku bu, ey. Menga qara, Arzu o tomondan o'tdi, u tomondan o't. Sherdor tomondan o't. Qo'sh, qo'sh, qo'sh Arzu. Sherdor tomondan o't, menda blok bo'pti, bo'lmayapti. Qo'shdim. Ke, efir yo'q. Karochi, Kenzo bor-u, qochib ketmayapti, otib yuboribdi, karochi, shunaqa deyapti. Kutku, qochib ketdi. Masafi to'yga necha bilan chiqasan bir roving? $300 Toshkentda. 300? Ha? Shahar ro'zda Toshkentda. Viloyatga qancha? Viloyatga qimmat, uzoqligiga qarab. Qancha? Qancha? Samarqandga nima uchun? Ha. Samarqandga yaqinda chaqirishdi, $1000 dedik, Samarqand o'ziga chaqirish, shahar o'ziga. Aloqaga chiqamiz, maslahatlashib telefon qilamiz deydi. Kechadan oldingi kunimi shunaqa. Qancha shular aytasan unda? Tak, yarim soat, xullas yarim soat aytiladi. Qimmat o'salgina 1000. Yaxshi soqqa topdi. Yo'q, to'g'ri qimmat. Viloyatga qimmatdi. Viloyatga qimmatligi, chunki viloyat yo'l uzoq-u va muzikantlarni ham olib ketish kerak. U qimmat bo'lib ketadi haqiqatan. Toshkentning o'ziga 300, 200 takoy shunaqa chiqamiz. Mana $1000 men bilan 1 yil ishlayman ham aytdi. Lekin shunga chaqirishyapti lekin akalar. Sherdor, yaxshimisan, jigarim? Qanday tinchman? Qanday qalaysan? Shukr. Assalomu alaykum, boy akalar. Yo, qo'ltig'ingiz yomon junagan aka bilan ishqboz bo'ldim. Voy, qardoblarni qullash kerak janob. 3ga 1 mi? Nasafi $1000 10 ta zvezdan olib kelaman to'yga Samarqandga $100 10 tadan ishlatib ketadi. U 10 ta 10 tani men bir o'zim yutib qo'yaman-da, любой narsa bo'yicha. Musiqali fan bo'yicha ham, jonli ijro bo'yicha ham, gitara chalish bo'yicha ham. O'sha 10 ta san'atkor. Javob. Lekin san'ating bor, san'ating. Men seni lekin yutib qo'yaman san'at bo'yicha ham, ukam. Ha, gap bo'yicha bo'lishi mumkin lekin. Gapam sanatlisiz, jigar nechinchi yilgisiz, jigar? 98-yil. 98. Dinozavr, dinozavrlardan oldin tug'ilganman. Mana maqtanib qo'ying. Dinozavrlardan oldin tug'ilganman. Mayli, mayli, qaraylar, kelishib olinglar, kim bilan kim? Men 3ga 1. Yo, 3ga 1, 3ga 1 emas, 2 2 ga 2 bo'lsin. 2 ga 2. Arzu bilan men Sherdor bilan Nasafi yalang oyoqlar. Go, davay. Duh verin lan, Lüboy'u bilen bulurum. Karoçi kara, niye karayla? Niye kara, kut kuşa koçmaylar, Nasafi, Sherdor cala, uyuyun lan, cala bilet. Ma giyindim aslan kalan ben, doğru ama, er talep keçe oynayımız. Arzu, Arzu. O. Prikonu şart bir mi, hurledigen şart, şimdi mi? Bilasan o'zimiz yo'nalish. Ya, glavnisi qaranglar, glavnisi efirimiz qiziq bo'lishi kerak-da, shunaqa. Tushundingmi, Arzu? Bratan, Mr. Farroz. To'xtanglar. Rasul, to'xtanglar. Kelishvoringlar, kelishvoringlar. Qaraqasan? San'ati bor Nasafida, realning, realning san'ati bor. Eshit, eshit. Shart yo'q. Tish yo'q, sesh yo'q, sochni olish, qoshni olish kelin salom, butilkaga o'tirish yo'q. Tamam, bosinglar. Qara, Arzu, men bilasan sherik. Sen men bilan sheriksan. Pizdishlana berasan, tushundingmi? Qarab itaramiz. Nasafiga bering, men Sherdorga bilat, Sherdorga uyalaman berishga. Ularga birinchi marta Sherdor, Nasafiga bering, menga bering. Nasafini menga ber, jalab menga ber buni, indama. Biz Rashid o'ynaymiz, Rashid. Qarang. Men sizga shart beraman.
Aka, siz menga beras. Arzu Nasafiga beram, Nasafi Arzuga beradi. Ha, qo'rqdu. Davay. Menda efir endi ochildi. Lay ko'ringlar, endi ochildi. Ketdik. Yo'g'alar. Yo'g'alar, ketdik. Hamalaylar. La yutib qoldik. Realni gap. Oddiy o'yinlar yutib kelganmiz. Oddiy o'yinlarda prosto tak yutib ketamiz. Men sizlarga ishonaman. Prosto qoqish kerak. Endi ketdik. Lay ko'ringlarchi. Prosto qoqish kerak. Mana shunaqa joylarda qoqish kerak. Ano, kimyadır? İspitana. Nadir aka, İspitana, Nadir aka. Bular kutini ayıramız bulardı, ketti. Yoqtiramiz. 1000 dollarga to'yga kelamiz, hozir men bular 1000 dollarni chiqaraman jalab. 6ta. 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 1000 dollarga to'yga kelasan, hozir jalab cho'chog'imni kesishga kelasan bepulga. Go, o'g'ilcham to'yga kelasan. 6ta gul, 6ta gul, 6ta gul. 6ta gul, 6ta gul. Indamay tiriklasizlar, bola qo'yat qovardi. 6ta gul, ketdi, ketdi. Efir qilibsanlar. Yo'q, unaqada emas gap. Men prosta efir birinchi o'rinda muomala. Da, Mercedes og'a 3 kun og'ajon 3 kun. Ketdi. Buni yutib qoldi. Go. Oldinda. Ketdi. Karoji, hammaga rahmat, bilasiz. Tindirmasdan bo'lsa-da, azizlar. Nodir og'a oxirida uradi og'a. Yutamiz. Biz oldinga o'tdik. Yana azizlarim, davayt ekran ustiga tindirmasdan bo'lsa yutamiz. 100% yutamiz. Ham ikkalasiz. Bo'lmasa ekran tugab olsa shunday qo'shaman. Hammani qo'shaman. Mana qangi shartlar beramiz azizlarim, ishoninglar. Nodir Kasim. Gol! Duxtim ermeli. Duxtim ermeli. Kasim bo'g'rim. Kasim bo'g'a, Kasim bilan. Kasim sila bilan, ey. Kasim. Azizlarim, azizlarim, iltimos, ekran ustiga bosib turinglar, yutaylik. Nodir aka katta uradi aka. Katta uradi 100%. Katta uradi, o'shaning javob. Go, o'g'ilar, go, birlashamiz, go. Ketdi. Mana ekran ustiga bosib turaylik. Azizlarim, yutamiz, yutsak bo'ladi. Ey, kariya maydan ustimga bosib turaylik. Mana ustimga bosib turaylik. Ketdi, uradi, Nodir aka oxirida. Oğlar yordam, Nodir aka yordam. Amplifrut. Bilad. Ketdi. Go. Patarka atib yurdim, mana bunga qiziqdim. Arzu bir nanmi yo'qmi 85 bilan ham o'tiradimi odam ey? Qachir, menda odam yo'q hali, odam yo'q. Ikkita kepka tasha bersa nima qilardi, jalab aytsang bo'lardi-yu. Bo'ldi, sabr qilaylik, menda yo'q podeshka hozir. Sabr qil, yutamiz, sabr qil. Bersin shartni eshitaylik. Davom. Rahmat Nodir og'a. Tengmas. Jigar qarang. Soqol olish, soch soqol anaqa emas, ha? Soch soqol yo'q, vaqti olmayman men. Bo'l, Sherdor qarang, siz o'ylaringchi, men endi hali yangimanu TikTokda. Qarang. Nasafi, siz bularni ovozni o'chiringda, Sherdor bilan rashid. Ha, ikkalamiz gaplashamiz, ha? Ha, bo'ldi, okey. Okey. Bering. Qarang, Sherdor. Shartni berasanmi? Yo'q. Shart beribmi? Prosta zerikishga. Instagram berardim. O'zingga shart. Qarang. Aka. Bering shartni. Ustingizdagi kiyim bor-ku? To'xta, ustimdagi kiyimga teginma. Yo'q. Siz menga shart beryapman, qabul qiling. Menga qarang. Do'ppingizni, boshingizdagini, kiyimingizga tegmadim xo'p. Yirtib yuborasiz. Qaychida. Birinchi. Yirtayotganda ham Sherdor yirtib yubordi mana deb yirtib yuborasiz, tushunyapsizmi? Birinchi. Xo'p. Ikkinchi shart.
Polni loy var, o loy. Bütün badanizi, yüzüyüzü loy kılas. Üçüncü şart, parda var mı bırakta? Pardezi yırt varas. Ben uyumda parda yok, jalüzü var. Körstinç. Aşını yırt var. Ukam bu ısrap gerçilik. Gerçilik batıl böyle yaptı. Yübette. Bu din tamamlama yaplaşaman siz yaplaşaman. Oğlan Red Bull'da edişige kola savagam sebeple kola da turup da iPhone koyun. Stoikam yok. Ben de koyupım ki op savaldım kolanı. Meyli mi mümkün mü? Negatifler. Ha? Atayla bir savaldım. Meyli de telefonum turup da kolanı. Stok gerçilik değil. Hakikaten de yaplaşamansız yaplaşamam. Lekin şartım şu üçte telli. Loy'da almıştırmayacağım mı? Domda duramam da o liftten düşkünce bile antenini koçup gider. Ne mani? Loy'da mı? Ben. Ha gittin gittin duramam. Prosto çoğurama. Beş de tuhum geliştirdim. Hatırlı iki minut geçti. Maymun bulup durarken. Ne maklaman tuhumdu? İçez. Kutta ben içken de. Okuyam çetiysen mi şuna kadarsaki pardamayla geçti. Otunda iki de tarayılkı sındırdım, tuhum içtim. Yani ne haberi? Uzun yıldır var mı? Hop şunu yapan çetiysen mi şunge? Davay. Zoski veriyorum. Ben zoski veriyorum. Kolunu yırtımı ket. Ey, mana Sherdor yirtvor yapti deb yirting, davay. Ey, gap bo'lib ketyapti, bratan. Ey, mana Sherdor yirtvor yapti. Yirtamanda aka. Mana Sherdor yirtvor yapti, jardim. Yirtvoraman deb don aka, yirtiladigan bo'lganingizdan keyin, ye, aynanib ketdik. Nima qilay, yirtmayman. Yirtdi deysiz, yirtdi deysiz, yirtdim. Da qancha qilayman endi uni? Bo'ldi, yirtilmak o'kam, nimasini takan saqlaman. Mana yirtib tushib ketdi. Yirtildingizmi bo'ldi hisob? Tushib ketdi o'kam. Bo'ldi. Akam, joning sog' bo'lsin. Bo'ldi, sog'. Joning sog' bo'lsin, ukajon, chidasang bo'ldi o'kam. Menga farqi yo'q. Nima chidayman? Qiz bolalar chidaydi, jon aka. Men uni bilan gaplarga gaplashmayman bilan. Tamam. Abdushi. Hammaga katta rahmat. Hozir nami turing, oda. Sözlerim sizlerge. Yeni doğdu. Bundan kura adem madem oynasak olmaydı mı şundan kura? Bakayım bakayım. İki kete yaptı. Tamam. İki kete yaptı. Ne olur? Tamam. Valla ne bana kabul kıldılar ya o sizler. Bize iki minut. İki minut kogin geçe. Bana çayına oturadı anakanı. İki minut var. Çeyizden çıktı. Laf. Söz açıcı. İspitane geçe. Ben ispitane geçeceğim. Bol. İspitane geçeceğim. Kim sudrayım o şu an iyiler. Hemelek bozsun. Hemelek. Rek kılamam mıyım olanı? Bu rek kıttı şey mi o şu an iyiler. Hemelek çıkarıp da şey. Like oluyor. Böyle tamam. Ekran gibi like. Nasıl bir ne unutsam bu. Tamam. Like oluyor. Nasıl bir. Kette. Like. Padaşka kan Raşit. Kim gel? Mingem. Akya bu yangi profilu. Akya bu. Bu yangi profil aka, hozir ochdim aka, men narigi profil blok bo'ldi. Hammalar aka o'g'lar. Hammalar. Topdagilarga podpiska go. Ketdi. Ya, men yorganim yo'q. Jala, shuni alamim turibdi menda, borur. Hamma chaqiringlar, meni donatorlarni chaqiringlar-da. Go. Akalar, bu yangi profil. Qaranglar profilga, profilim blok bo'ldi. Ketdi. Ketdi o'lar. Go. Men aytdim-ku, jala, bunaqa shart berma bilan, bunaqa javob shart berma deb. Yutsam sikib suzirayman men buni, shoinglar. Yetimini berib yuboraman men. Nima bor? Puqini yeydi hozir. Shampun ichsin. Xo'p, shampun ichadi, xo'p. Keldi. Ketdi. O'lar bormi, kimdir bormi? 3 kun ketdi, 8-chi ochlar benpoy. Go o'lar. Oğlar bor mu? Bitti yoru biriler oğlar, bitti. Yünü yoktur ama min bulan oğlu.
Ketti. Ekran yurtturuyor. NASA video olsun bol tamam. Like orbe canan karama. NASA video olsun bol. Like orbe ile tamam. Amazon! Amazon altta gül. Aka yangi profil podpiskan oyun Amazon. Go. Bitti rubiriler ammasını sizke. Kimdir bor mu? Davay. Go. İspitanya. Bled. Go. Ketti. Amazon'a gel. Amazon'a gel. Çakırın da. Go. Go olar. Ketti. Bingzot oğa. Uşağımı yırttı bu tutuyor. Hem olay dursun. Ekran yoruyor. Nasıl fina like da o deli kıldım o zakarı. Şarman da bunu. Like da bu. Çıvaş ekran. Tamam. Ravşan akan çaklayın da lan. Hasan akan. Cale. Kuyuyet kor diyor. Vay bir şey cale. Go. Arzu oyna. Ketti. Rashid, men reytingda yo'qman-da bugun bilad 75 ga urib olishdi. O'shanga podeshka yo'q. Ular agar podeshka bo'lardi. Like bo'lsa ham rahmat. Boriga shukr shu like-ga. Shuncha odam kirib like urib yoradi. Rahmat. Narga account 8-chi tochlar o'tib aka. Davay. Ketti. Hamalak. Go. Kut bo'lding Rashid, deydi rahmat aka. Go. Qozog'istonli. Qochinglari 1000 ta odam bor sifati yo ming. Ketti. Like. Hamalak. Ya vahima qilmayin aka. Like. Sherdor. Podpiska bos sher kerakmi deydi. Voy aka, shunday ham bosib qo'yaveraman, vahima qilmaysiz-a. Tuxum ichiring, oxirida o'ringlar. Ketti. Amazon keldi. Rashid, ajoyib qism oxirida o'ringlar, tuxum ichiring. Jigar. Rashid, ovozini ochib o'ring. Aka, bilad nimaga podpishiklar borib jalab shart yozyapti? Bu podpishik yozgan shartlarim bor, davoy bilanmi bular? Sutirayman ovozim men buni. Uyini yoqtiraman. Bir raund Amazon aka ishda bo'lsa ursizlar pizda shart keldi menga. Ular agar bilasiz kim o'rnaman. Bitta raund bo'lsa kerak. Ketdi. Qiziqmas. Oxirida bitta urib beringlar. Oxirida. Go. Ayamayman shu. Ekran ustiga o'tilib olma. Nodir og'a. Oğlan. Nodir og'a, Kasimov, davay. Iltimos. Oxirga davay, uradi. Uradi, bormi kimdir? Davay. G'azablar. Ketdi, uradi. Kimdir bormi? Qo'yadigan. Oxirda uramiz, azizlar. Vallalab, oxirda uramiz, azizlar. Oxirda ozgina yetmayapti. Ha, ular ham uribdi. Ferrari Kasimov. Rasul, rahmat olay balkon. Hayır, rahmat. Rahmat, azizlarim, rahmat. Ferrari'ga salom. Chevrolet'ga uchun rahmat. Hozir menga shart beradi. Eshitib, shartini aniq qilaman. Eshitib tur meni, Sherdorov. Gapiring. Qochgan ko'y dedingmi? Qo'ling. Eshitib tur. Menga qara. Eshit. Sen menga donatorlaring yozgan shartni berma, jiyan. Normalni o'yla o'zingni miyangdan. Odamlarni fikri bilan menga fikr yurg'izma, eshit. Aka, men bitta gapiray, keyin siz gapirasiz. Men bitta gapiray. Matnimga qo'y, yiban deb yozilmagan, tushunyapsizmi? Normalni boraman. Shartingizni bering, menga provokatsiya o'qib, bir nimalar o'qib, o'tkizmay o'lsin. Mana bu jalozi ukajon 4 million turadi-da, mana shu 400 o'lib turadi. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Nima qilay? Birinchi shartdan uyingda turgan televizoringni sindirasan. Ikkinchi shart, eshitib tur, jim bo'lib tur. Ikkinchi shart, ko'rsat uyingni atrofi, menga ko'rsatirding, ko'rsat bunday qilib. Ko'rsat. Ketish shartni bering. Ikkinchi shart,
Bitta qimmat eshigingni sindirib tashlaysan, bolg'a bilan urib eshikni sindirib parchalab tashlaysan. Uchinchi shart, unitazingni sindirib tashlaysan, naqum maydalab. Bo'ldi. Nimani, ko'rsat, ko'rsat. Hozir. To'rtinchi shart, xalidlikni derazadan ortib yubor. Ay, qarang, bratan. Sizi aldash, paldashmas mana televizor. Mana? Menga buzuq televizor ku, yondir uni. Yondir uni. Nima qiling? Hozir qanday sizga birato'la yondirib to'yimi qo'yib beradi? Yondirib ko'rsat, yondirib ko'rsat uni aka, yondirib ko'rsat. Sen erke lazımki ishonasizmi? Ko'rsat. To'xta, qayerga ketasiz? Ha, to'xta, yoqib ko'rsat, bo'ldi, bilyapman, yoqqani. Yo'q, qarang, hozir qiyin masalada, tushunyapsizmi? Aytayapman-ku, birato'la rezidkasi bor, shunda yo'q bo'ldi, ishonamiz, shunda bunday chiqsa bo'ldi. Yo'q, banarot. Eski televizorni olib kelman, men halol. 400 dollarlik jileta pardamni yirtdirdingmi, jalab? Indama dedim. Kutini qis dedim ukam. Ko'rsat, yoqib ko'rsat, halol o'yna biladi o'yinni. Men aytdim, isrofgarchilik qilma dedim. Shuni xohladingmi? Bo'ldi, men senga aytdim, og'alar, xafa bo'lmanglar. Men aytayapman, isrofgarchilik qilma ukam dedim boyna. To'g'rimi? Bo'lsin naxoy. Qizig'i yo'q u, 1000 dollar bo'lami, 500 dollar bo'lami, o'yinmi, o'yin. Men yirtdimmi, biroq hech narsa demay yirtib tashadimmi? Turishini qara jalab. Turishini qara, ertaga 3 millionga qo'ydiraman buni. Xuyasebi. Namasa jalab, yetimga yetim siskar ko'tinganmi naxoy bo'ladi. Televizorni yoqasan, yoqqan televizorni sindirasan naxoy. Esa gul tashigan paytda o'shanda olib tashlaysiz, tamom. Bajaring. Ukrainani tanadim. Zotro g'aram. Da u chenaga 5-chi shart xalidligingni tashavor. İyi bir tutlan. Ekran git. İyi jalar. Ekran git. Bol bol maşina. Ya bol yo. Nasıl çıkın maşina? Ne karayım brat ha? Ha. O televizor işleyle prosta kabel sıkış kere de çünkü yansı. Başka sen dedin. Başka sen dedin. Ukajon, men o'yinni cho'zmaylik. Maqsadim shu, ishlaydigan televizor u. Ishlaydigan. Ukam. Eshit, ukajon, hayotda martmisan? Martman. Xo'sh. Sen martsan, men martlikni sen bilan o'ynayapman, to'g'rimi? Masa sen bilan majbur emasman ukajon, to'g'rimi? O'yin. Aka, menga farqi yo'q, to'xta. Menga farqi yo'q deding. Aka, menga farqi yo'q, yirt deding. Mayli, mana shu derazang bor-u, derazang. Ko'rsat deraza. Derazangni romkalardan urib pastga tushirib tasha. Yo'qib ketsin derazalar. Biru-biri bo'lsin. Biru-biri bo'lsin. Mana, zanaveskani ko'ryapsizmi? Nima o'z zanaveska? Uka, mana. Zanaveskang. Mana. Yo'q, uka. Uka, temiringni menga ko'rsat. Mana, uka, halolmisan? Nima deyapsiz? Sizdan xuddi shunaqa tema. Ukajon, eshit, eshitur, eshitur. Bu futbol nima u jalab? 450 ming so'm turadi, ukajon. Erkakmisan? Qara, nima xohlayapsiz? Men mushukman dedim. Men bajardim-mi, erkakmisan, ukajon? Nima xohlayapsiz? Aka, menga qaray, mushukmisan, puzukmisan deb nima qiziqyapsiz? Nima xohlayapsiz? Gapiring, men qilib beraman. Nima xohlayapsiz? Televizoringni sindir, yoqib ko'rsat televizoringni. A, bilay, qiyin o'ynayman, ishon. Hozir mana qancha o'ynayman, ishon. Ertalabgacha o'ynayman, pol qo'y endi, azartga kirgizding meni. O'yna, xalidligingni sindirmasa, ko'p variant berdim. Men qarang, sizni tilingizdan ushlayman. Qarang, tilingizdan ushlayman. Siz televizorni sindirdingiz. Uka, televizoringni yoqib ko'rsat, erkak. Men senga qarang, men senga eshit, birovni qamchamdan ichiga bordim. Bitta gapni keyin gapiraverasiz. Bitta gapni keyin gapiraverasiz. Men qarang, mana tilimdan chiqyapti. Otami bolasi emasman, u ishlaydigan televizor. O'shini sindirsa sindiraman. Hozir sizga uni yoqib, poqib, ikkinchi istoriya bo'lib ketdi. Televizoringni yoqib ko'rsat, tamom, yoq ko'rsat televizoringni. Voy, salom qilib turasan bolaga. Men qarang, aka. Qasam ichma, muammo emas-ku. Kabeli bor-ku. Ko'rsatish muammomi shuncha bitta televizor. Sirf ko'rsat bo'ldi mana bunday qilib. Vay bile, unaqa yonmaydi desam ishonmaydi. Bo'ldi, eshigingni sindir bo'lmasa ukam, eshigingni sindirib tasha.
Ben mucik mi senle senle celabı? Sen ne biliyorsun? Ake. Ake ben yukarı. Normalni shart bering 3 ta o'shini qilaman. Mana televizor turibdi. U ishlaydigan. Uni kabeli bor aka. Kabelini ulasam keyin bo'ladi. Tushunmayapsan meni. Rezitkaga suqib ko'rsatdi. Chalpakmisan sen? Dashta katta bo'lgan. Mana buni suq rezitkaga televizorga olsin. Baromadim bola. Hoz to'xtat. Bu yoqqa kel. Menga qara, bu yoqqa kel, ey Sherdor. Bu yoqqa kel, ey, ma, bu yoqqa kel. Gapir, eshityapman. Bu yoqqa kel. Yaqa ke ukam, yaqa ke. Yaqa ke. Yaqa ke. Mana lampangni sindirib tasha davay naqoy. Sindir. Ya, men bu aziz narsa-yu bu. Sindir. Men sindirganman. Qozoq bilan baton agan sindirganman. Sindir naqoy. Davay sindirish bilan. Davay. Qarang, televizorni qabul qildim men, bo'ldi. Hozir yoqib beraman televizorni. O'l, yo'q. Televizorni yo'q yoki lampangni urib sindir. Ya. Ey jalam, ey. Menga qarayla, ey Sherdor tarafda turadigan donatorlar, ey. Shartni qiladigan odam bilan normal aytinglar, o'bitinglar. Menga qarang, gapni ko'paytirmang. Men shartingizni qilib beryapman, yuboramiz sizni. Ha, yomonlayapsiz meni. Quyet qilibsiz siz. Kam yomonlayapsiz. Aka, rizqni Xudo beradi. Qayerdansan? Xolos. Qayerdansan? Bular sababchi. Qayerdansan? Farg'onalikman. Nima xohlaysiz? Keling, meni o'qib, videolar olib yuboraman. Bir uka. To'g'ri gapir. Kechiroq gapiryapman. Shartni beryapmanmi? Men yomonlayapsman. Men senga aytdimmi, isrof qilma narxni mana bu narsani. Isrof qilma dedim, ko'rdingmi? Qilma dedim, iltimos qildim. Ayt, aytmadimmi? Iltimos qildim. Tegilma dedim. Hozir mana qarang. Aka, sizni yaxshi ko'rsin. Men odamdan yonida. Shartni bajar. Shartni bajar. Bo'lmaydi, demay, menga gapirmang. Donatorlarni vashcha qo'shmang. Odam bo'ladi. Bunaqa donatorni qo'shmayapman men. Aytinglar bajarib bersin deyapman. Vay. 20 minut bo'ldi jalab, 20 minut. Neyorkaga menga nima zarar narsa bersa maylimi meni isrobgarchilik qil. Men boshidan aytdim bu bolalarga, isrobgarchilik qildirma. Qilma, pardaga teginma. Kim bilan ishtimani gaplashmang, uzun bilan gaplashing. Isrobgarchilik, isrobgarchilik qilmayman. Tamam. Tamam. Ben gari. Lan bey. Ha, az göstereyim. Kursat yandırıp tamam uka. Başka mama yok uka. Oldu. İki round gari. İki round. Vay bile, oyun çözülüp yeter adım. Ateyla. Pizdez, la. Ey, otamı mı orası masmandır durup bana? Körsat giydin, acaba? Ya, bu anlamaz. Rezitteki şimdi sıkıp kursat yan yanını. Bu oldu. Benim metalım televizör okuyup koyuyor ama oyun diye. Peki, bizde işte yan yan televizörle duruyor. Bu to'g'irlama uka, bu. Bo'lmasa lampangni sindir uka. Iltimos sena vaqt olma. Tamam shun bo'laygan bu bor-u. Shumagan jalab bor-u, ishoninglar. Erkak buni hali ancha bor u bolalar akalar. To'g'risi gap, xafa bo'lmanglar, bu kibrlikdan. Hamma yes. Qani, mana. To'xtang, to'kirib o'lib ham ketmang. Hoz to'xtab turing. Voy, millatda. Sekund. Lampasini ham sizga. Nima qilyapsan?
Ne makul yapsam? Bana, bana, bana. Lampa. Hadi lampa, kursa, sındır. Lampan kanı. Vay be. Ha? Ha bir sekund. Kulamaydı mı? Lampanın işlemeye gelin olup geldin mi? Vay be. Nereye kıtır bu kulayın ayı? Ha? Lampa 150 olur. Ha öyle yukarı. Toxtaylar ana aldadım yo'mu bu? Qanday aldingmi? Chetda o'tir, endi chetda o'tirasanmi? Yonib turib, yonib turgan narsani o'chirib turib sindirdim shekilli, aka. Televizorni sindiraman deb lampani sindirding-ku? Ha, ishonmadingiz-ku siz ishlaydi desam. Tamam, nimadan o'ynaysan, to'xtab tur. Hayotingizda o'ynayman. Oke. Aldamadı oğlar, aldamadı. Aldamadı, sindirdi lampasını. Bu sviti borcu. İşte dur. Şartlı lama çaksan oynamayma, ukecan. Doğru düşünmeniz. Ake kızlar lama çakılamayın, karayın. Ben sizi çündürdüm. İşleydi dedim, işenmedi. Açık, ağız açık ki. Kaşık. Ha. İşte, ikide ikelamız oynayımız. İkide bula ikelası. Ki yani almışamız şuna kılıyelik. Qizilro bo'ladi. 2 raund Rashid bilan, 3-chi raund siz bilan bo'laman. Sherdor bilan jigar bilan. Bos. Bos. To'xtatdir hozir. Bilab, bularda ovozi kelmayapti. Bizdan shu sizlar tarafingizdan ovozlar kelmayapti. Akalar, vaqt shunday qilmanglar, oddiy o'yin bo'lyapti. Oddiy o'yin, o'yinda qo'ying. Bizlar savolga bo'ladi. Mulkdan o'ynamang. Endi bitta u shart bajardi, men ham qilib qo'ydim-da. Shartda o'ynama bo'ldi. Eshit. Aka qaytish u. Ana shu pol ani orqadagi ana u narsang bor, sudrab tashlashdan o'ylaysanmi, sindirib tashlashdan? Orqadagi qo'shxonangda tepada turibdi-ku demaxod. Unaqa narsa qilmaydi. Hojon kelmayapti, lekin menga eshitiladi, ularda erkakcha gapir, unaysanmi? Mana shu tipada gapir. Mana vahima qilmang. Molik mulkni qo'shmaylik, просто sizni ko'tingiz achiganiga. Bo'ldi, birinchi qo'shding, men tugatdim. Bo'ldi. Mavzu tugasa. Tegsiz o'zimga teging, men ham o'zimga tegay. Go. Ikkita almashamiz. Ikkitadan raunddan. Hozir ikkita bo'ldi. Ha, bos, marashtiraman. Kengiram, bos. Ovoz nasafi bilan arzuda ovozi kelmayapti, nimaydir. Tog'lar bir padeshka qilinglar. Yürerdi bile Celal abi, şu an iyiler. Go, ketti. Lampası oturuptu mu hani? Hoşkanası da oturuptu. 150 dolar lampa. Kaynakta 500 bin som. 500 bin som çocuğun vermeydi. Padeşke kıbersiyle buldu lan. Go. Kutatçı itti kankinesine. Buldu, minye mulk tekimeyler. Ketti, go. Lay. Yo, o'zi qapa bu kibrlik deb o'ylamanglar. Men bilan o'ynayapti. Mana kep aktivga padar ko'ryapti u bola. O'tirardi jalib 20 ta odam bilan hozir. Erkakcha o'ynash kerak odam bor-ku. Kibrlik emas bu bilan. Men kibrlik, vobshe kibrligim yo'q. Ishoninglar, keldi, qabul qilib o'ynadim, mayli deb. Lekin unaqa kibrlik qilib, bunaqa qilib qilmaslik kerak-da odam, Sherdor. 500 ga sendan ko'p padar ko'rganman, unaqa bunaqa qilib. Mana eshiting, bitta eshiting. Aka, men aytibman. Men qarang, men qarang, aka. O. Birovlar bilan o'ynaysiz-ku, tipa siz bilan o'ynayotganiga ular podarka oladi. Men unaqa emasman, tushunyapsizmi? Meni o'zimni daratirlarim bor. Siz bilan o'ynayotganimga urmayapti ular. Ular prosta o'yin qiziq bo'lgani uchun uryapti, tushunyapsizmi? Tamam, davay. Siz kimsiz, tushunyapsizmi? Tamam. Bular qana tushuntiray. Siz bo'lmasangiz ham podarka oladigan bolamanmi? Xo'p.
6'ta gül. Bunaki sistemizi battı 30 mi? 6'ta gül oğalar. Bir round uruyla 6'ta gül. 6'ta gül oğalar. 6'ta. 6'ta gül oğalar. 6'ta gül. 6'ta gül. Bula bulan gap talaşmayın ben. Vurmayın emmez beni. Go oğalar. Ketti. Ketti oğalar. Bar. Prikon. Ferrari. Ferrari. Go oğalar. Go. Go. Hurlayman şu an ile. Israf gerçilik yok. Boldu bir rubir. Go. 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 İspitten ya. Bitti yine. Bitti yine yor oraya gidiğine var mı? Yor oraya gidiğine var mı? Ketti. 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 Okuru da bitti. Dang. Go oğalar. Kasimov Farruk. Farruk oğa. Salam aleyküm. Ferrari oğam. Ferrari. Ferrari oğam. Ferrari. Qattiq insonlar biz tomonda ekan. Ko'zim yetadi yutishimizga, xudo xolasi. Go'lar, go'lar. Ketdi, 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 ketdi. Ketdi o'lar, ketdi, ketdi, ketdi. Ustiga bosamiz, ekran ustiga. Bir gapim bor, o'lar rozimayman. Bitta yutolay, yutolaylik zo'r gapim bor bo'llarga. Go'lar, go'lar, hammalang, hammalang. Hammalang. Ketdi, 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 like, like, like. Oxirida uradi, iktot bo'linglar oxirida. Og'ajon, ad düşü og'alarim, mehribonlarim, davay. Davay, davay, go, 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 febe og'a rahmat. Rahmat delish, ketdi. Menga muhim emas u. Arzu! Arzu! Oh. Farruh, Farruh og'a yangi profil podpiskani qabul qiling. Go. Inshaalloh. Go, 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 go. Ana Safi. Meli. Ne yaptı? Bir de pakillatıyla okurdu. Azlarım bakalım. Ekran üstüye. Ekran üstüye. Siyahçı mısınız? Ekran üstüye toplamışsınız. Like. Ama like. Bizdikiler like. Da da. Yayın akamın. Suğram. Like oğlar. Like. Hama patpiska like. Efir patlisa like. Like. Ekran kuralım. Ben kalem. Benim yüzümge uruyorlar. Yüzümge uruyorlar. Like. Shot kit açko yığıladı. Ketti, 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 ketti. Farruh oğa, Farruh oğa ad düşü. Go, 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 go. Okhırda bir de uru beriler, okhırda uğradı. Okhırda. Okhırda. Go, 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 go. Ketti, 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 ketti. Ketti oğalar, ketti. Ketti oğalar. Zarif oğa, zarif çık, rastlar çık. Go, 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 go. Go. Zey, bağlı. Bağlı. Ketti, ketti, ketti. Давайте, arzularım, давайте. Arzu nol bu oturttu yu. Ketti oğlar, like. Okhırda bitti. Okhırda, okhırda, okhırda. İki ke uğradı, okhırda bitti. Nimaka, Ferrari, Faruk'a ke. Kasimov. Bitti. Ketti, ketti, uğradı, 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 uğradı. Uğradı, oğlar. Vay bile. Aytdim o uradı deb jallab. Azazazan. Vay aytyapman. Araplar kelsin, araplar. Ovozini yoping, nasafi shart bering. Menga kirib yurgan akalar, menda tursa araplar kelsin bro. Yo, hozir araplar. Bizdes katta gafrago bola. Aka eskitdim, zritilim yo'q xolos meni. Akalarim bor. Yo'q, nima bo'ldi o'sha? Aytibman. Voy, aytdingiz-ku. Arablar kelsin. Menga farqi yo'q, bu beradi. Siz nima shart berasiz? Sherdor, jigar. Sherdor, menga shart ber, jigar, menga ber shart. Sherdor. Sherdor, 3 soatdan beri 2 marta yutding, 2 marta. Aka, necha marta siz yutdingiz? Necha marta yutdingiz? 6 marta yutdim. Qanday avtomatda yutdingiz mana? Qandaysiga? Vindi ko'r, vindi. Bunda ekranni sur. Xalqdan so'raqan necha marta yutibman? Xo'p, nima qilay endi? 2 marta yutdim. 2 marta yutding, ko'p yutmading. Katta gapirma. Qanday 2 marta yutdim? Mana shu birin, mana shu mana 3 4-chi martami yutishim. Bir marta qurbaqa bo'ldingiz. Bir marta anuni zehr tortdingiz. Mana bu 3-chisi. Hasan Uz. Xudo bersa yana yutaman. Da, yana yozinglar. Ber shartingni. Birinchi shart. Arzu,
Arzu jigar uchun menga nasafi uzoqroq kameradan qo'yasiz-da. Qo'y bo'lib. To'xta, to'xta nasafi Sherdor. Ba. Bizlar eshitmayapti bular. Qo'yman ba deysiz. 1. Aha. 2. 5 ta tuxum ichasiz. Aha. Menmi? 3. Ha. Boshingizdagi shap anu qalpoqchangizni Sherdor mana yana bir marta yirtib yubordi deb 40 borasiz. Ya, qalpoqqa tegaman, ukajon. Umuman 100 ta shaharda qalpoqqa tegib ajali bo'lmoqchi. Bu qalpoq uka avlodimizni boqadi. A o'sha menga qarang jon aka, o'sha mana shu TikTokda mavjudligingiz bor-ku, mavjudligingiz. Mana shu qalpoqqa bog'liqmi? Mana shu qalpoqingiz yirtib yubormoqchiman. Sen bilan gap talashgim kelmayapti ukajon. Gap talashmay, aka, xotinmanmi sizga? Nimaman men sizga? Mahallangizdagi xotinlarga o'xshayapman. Gap talashmay, gapimni qiling. Hop, gapimni qiling. Qaysi birini tanlaysiz? Uyimda tuxum yo'q. Bodring oling. Ayo, uchi sizga tegadi. Bodring ham yo'q. Bo'lsa agar, to'xtatib turing. Bu mol mulkim bu. Mol mulkka teginman. Qalpoq mol mulkka kiradi, bu isrofgarchilik. Ha, to'g'ri. Chiroyli shartlar uka, prikon ket, normal o'ynaylik. Qani. Opa dodan kelsa ham qalpoqqa tegmagan ukajon, iltimos. Opa dodam qo'shmay, opa dodam. Bla. Kallam ishlamayapti. Lampa mol mulkka kirmaydimi? Yo, bir-bir bo'ldi-da, qo'yinglar. Karuchi, olas. Shampunni. Shampun. Idishga qo'yib ichib tashlaysiz. Ikkinchi shart. La mulk mulk, mulk mulk, mulk mulk. Faqat o'shunga ketyapti xayolim. Yo'q, bu narort. Lampa lampam so'ngandan keyin. Tarelka ham mulk mulk edi-da. Aka kichkinaroq narsalar kiyimingiz yirtib yuborasiz, ikkinchi shart. Tarelka, tarelka bilan kubr bo'lib qolyapti-da, tushunyapsizmi? Mana tarelka, ikkita tarelka sindirdim. Bo'ldi, tarilka biz o'tib ketdik, o'tgan shartlar berma uka. Hozirgi vaqti bilan o'yna. Aka, chiroyli gapirishingizni qarang. Yo'q, hozirgi vaqti bilan o'yna, o'tgan gaplar men ham beraveraman senga. Hozirgi erkaksan, hozirgi davrda. Voy, bala, oxiri ko'rsataman shekilli. Erkaksan, to'xta, to'xta, kibrlanma, to'xta, aka oddiy bolachaman, kichkinagina, eshiting. Birinchi shart, shampun. Ikkinchi shart, 2 ta piyoz. 3-chi shart 500 ta o'tirib turasiz. Tanlang bo'ldi. Shart o'zgartirilmaydi. Boshidan aytib yuboring, nima deding? Shampun. Bitta idishda to'lla. 2 ta piyoz 500 ta o'tirib turish. 500 ta bilan vaqt o'tib ketadi-ku. Mayli. Mani ham kuttirdingiz-ku. Tamam, okey. Nima, nima 500 ta nima bo'yapti? Birinchisi nima deding? Birinchisi 2 ta piyoz dedingmi? Ha. Ha. Nima qilding? Piyoz yedisam, aka, vaqtim o'tib ketadi deding, men senga rahim qilib bermadim, ha? Aka, nimaga rahim qilasiz menga? Bo'ldi. Baqtini boshlaydi. Yo'q, chunki men naqa rahim, men vaqtdan yutqizmaylik degan maqsadda bu gapni aytdim. Menga rahim qiling. Bular bosmayapti, men bosdim. Arzu. Arzu. Bu boyna Sherdor nima deydi? Sen olmagan podarkan olganman, 500 ga olganman deb qo'ya. Menga. Menga qarang aka. Aytayapman yana bir marta, men kimga dalda yo'q, yiban piban deb yozilmagan. Nima deyayotganini tushunyapman. Men aytayapman. Siz niktosan, ubusan, usan, busan deb kirdingiz. Men shuning uchun aytdim. Men olgan podarkani hali olmagansiz. Nasafi, hali ham niktosan. Nimaga niktoman? Ko'rganmi? Men yana bir marta aytdim. Men olgan podarkan siz olmagansiz. Men borligimda, bu TikTokda borligimda siz yo'q edingiz. Necha yil bo'ldi? Men bo'ldi, shartni qiling, shartni qiling. Necha yil bo'ldi bu yo'nalishga kirib kelganingga? Aka, to'xtang, bo'ldi, gapni ko'paytirmay, shartni qiling. Nechiligini ayt, nechiligini ayt. Siz zo'rsiz. Siz zo'rsiz. Yo, siz zo'rligini ayt. Siz zo'rsiz. Necha yil bo'ldi kirganingga? Yo, bo'ldi, aytmayman. Siz zo'rsiz. Shartim bajar. Kibrlanma. Hamma sen topgan pulni chichib topaman men. Uyda chichib topaman. Hop. Shart qiling. Yerdanmi? Sen ham, Nasafi ham, Niktozan o'ylanma senjalar. Shuni bir marta, ikki marta yutib, Niktozan. Shart qiling.
Hop, Nikto'ma şart qiling. Şart qiling. Nikto'ligingni, Nikto'ligingni ayt, ko'rsatib qo'ying isbot qilib. Hop, şart qiling. Tibirlanma. Aka, aka ketmang, qochmang, şart qiling. Qochmayman. Taqancha o'yin bo'lsin. Tibirlanma, ukajon. Hop, kibirlanmayman. Hop, siz aytganingiz bo'lsin. O'yni. O'yni. Ya, chichkan qo'qimga arzimaysan, ikkalangan bo'lib qilmak-ku. Hop, bo'pti, o'yni. Aka, gapirmang, o'yni. Amalda bo'lsin. Davay. Давай. Жалоба, малоба, қамеле. Просто ойынды сындырыш керек болды. Ойынды сындырыш керек, әкеле. Нема ұрыш шепті бұл, нема қыл шепті. Оғызы кемепті заманге, оғызын ауты саман. И? Насафи кепірін кен? Ашып кетті, маған рахым кеп кетті шоның елі, оғызы ашып кетті. O, ağız işte o. Yo yo, jalba kamele. Bol bol, saç taramıyımız, saç tükettiğimiyimiz, prosto saç. İkide yon başka tane anakıp koyuyorum ha. Halak bir maslı yücün. Nema ver, nema verdi o? İçe adar şunu. Doldurayım, doldurayım. Doldurayım, taştaki. Hazırla, davay et. Kandiyasıya doldurayım ben. Kandiyasıya doldurayım. Doldurayım, vay. Şampun içersin. E bu az yine narsa can eke koyayım. Dakikan sakalini çarptı. Çişimi arası da kap yedirdi bu şampuyen eke. Toldurayım. Masafi bize Şerdor'a okşayımıza birbirimizde. Bir de halkı olsam bu. Okşayızın, okşayızın. Yarım kılın, yarım kılın. Cigar sıkattansız ozı. Hoş geldin. Hoş geldin siz. Vay böyle indi. Alamaz. Ben bir farasız bala o, ben ağzımda narsa var, kapri yapma. Kare, negatifle silerden aldım, oylap koydum şu narsana. Gördün mü? Bende yaman negatif çıkardı. Gördün mü? Eğer ağzı raştınsa şuna kanki siki var. Doldurayım yani. Doldurayım. Kanyasını doldurayım. Doldurayım canaki, kendi doldurayım deysin. Değil kılayım, doldurayım. Boldu okem, boldu, boladı. Ya ya, uzbeşin ya. Yana maşunchu aka, o'yinni buzmang. Endi o'zbekchilikda, endi o'zbekchilikda. Hello, assalomu alaykum. Ismoqojon. Ko'pchilik yozda o'zbekchilikni chaqirib, a? Bo'y, hamma o'zbekchilik, o'zbekchilikda, o'zbekchilikda deb yozotdi. Nima ekani, men sizni chaqirishayotgan ekanman. Shoh aka. Davayte, poddershkaga tayyor turinglar azizlarim. Sizlar yozgan shartlaringizni men beraman. Nasafiy yozgan shartlaringizni men beraman. Nasafiy boshladi-da o'zi bu ideyani o'sha. Yoramiz, ishoninglar. Hech kim aka. Noto'g'ri shu men. Shu agar yutsak azizlarim, shuni turib borib Ronaldoga o'xshab. Ishtayapsanmi? Ha, to'ldiring buni. Ishtayapsan, bu shampun achchig'i clear bu. Achchig'i. Achchig'imi, shirinmi? Nima qildi? Achchig' bu. İçeyim mayla. Bo'pti. Yetadi yo bilan. Rahim qildik. Botir tog'a. İçeyim. Dakansi, içeyim. Soqdi. İçkim içkimi blok qilmasin menga qaranglar. Kim nima deb yozsa yozursin. Faqat onamni so'kmanglar. Qolgan bosinglar batir. Nevasini. Biz bosyapmiz jigar. Arzu. Aka o'xshitmang, ko'rsating. Arzu, jigar, Sherdor ham bosotdi, mana bitta galchka chiqotdi. Sherdor ham bosotdi, mana ham bosolmas, sizdan bosotsiz, rash bosmayapti. Qimadish shartdi. Piya ko'rsating, ya'ni idishni ko'rsating. Sherdor ichdi, ichdi, ichdi. Ichdizmi? Ichdi, ichdi. Ichdi, ichdi. Chotdi. Bu. Voy, bla, aktyorligingiz qarang. Mana. Qimadish hozir. Qimadish. Uka tepamda, tepamda xudo bor, ukajon. Qildingizmi? Qildim uka. Men kuta emasman uka. Menga qildingizmi? Qildingizmi? Mana ukajon, mana. Mana. Bo'ldi aka. Mana o'zingiz bo'lsin. O'zingiz bo'lsin. Bo'l. Yaxshi. Tamas. Tamas. Lekin ko'zlaringiz manaqa qilishingizga o'lib qoldim aka. Qilishingizga. Yomon ichar ekansiz. Like qilinglar. Like, like ketdik. Ketdi o'g'lar. Hamalayk. Hamalayk go. Hamalayk. Go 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 go. Hamalak. Hamalak o'g'alar. Ekran ustiga yozdim. Qildi, qildi, qildi. Tindiraveraman, faqat mana ustimdagini. Ey bo'ldi, vahima qilmanglar, qilmadi, qilmadi. Akalar, uni hal qilmanglar. Mana kim ustiga, mana ekran ustiga tindirmasdan mana shu yutmagunimizcha bosamiz azizlarim. Poddershka
Da da, selam blog buldum. Selamun aleyküm. Go padlis oğullar, go padlis. Go. Da da, 8-inci geçe go oğullar. Like, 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 like. Hamma like. Hamma like. Hamma like. Ketti, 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 go. Yutuş kere de üçün. Yutuş kere hele. Bitti yut o zaman bu oldu şu an iyiydi. Şunu koklayıp bende ki. Şunu koklayıp bende. Go, go, go. Şunu koklayıp bende. Hamma like bozsun o kadar. Hamma like bozsun. Bozsun o kadar. Hamma like. Hamma like. Hamma like. Go. Brothers. Akele. Ketti, ketti, kildi. Çıktan. Sileki şu an ama. Ketti, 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 ketti. Üstüye basam. Ketti, doğalar. Doğalar. Azizlerim, ikram üstüye basıyla, pandir şeklinde azizlerim. Yüteylik. Sakkızda gül. Sakkızda gül oğalar, ketti. Bir round kimdir YouTube yerse, boru mu bunu, boru. Sakkızda gül. Asel hocam rahmet, ketti, ketti, ketti oğalar, ketti. Boru mu oğalar, zarruğa ke, davay, bitti oğalar, bitti. Bitti bu süyler. Kimdir bor mu? Davay davay Arzu davay. Camaka camaka davay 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 İspitanya'da. İspitanya davay oğlar. Davay İspitanya İspitanya davay. Padlitsa kliyle bu profilde bilme yaptı hiç kim padlitsa. Go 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 go. Kette kette Arzu davay. Go. Şer taşaşı bana. Maladeyiz. Ketti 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 ketti. Ketti oğlan. Kami. Rahmat Kami. Zafer Akı. Zafer Saidov. Zarif Akı Asadov. Zarif Asadov. Go go go. Go oğlan go oğlan. Ketti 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 like. Hamma like. İsmailov. İsmailov. İsmailov buvrim. Go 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 go. Oğlar benim bu yangi profilim sizlar bir narsani tushuninglar. İsmailov yangi profil shuncha patechka hozir ochdim oğlar. U profil ketdi 8-inchigacha. Shoninglar. Go go İsmailov. İsmailov. Adushi oğlar. Men gaptalashmayman yosh bolalar bilan, jonlar menga kerak emas. Go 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 oxirida uradi Zarif aka. Ketdi, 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 ketdi. Go olar. Joha, Joha u transplant. Ketdi, ketdi, ketdi. La 10 ming tane halqalarda hozir endi. Ismailov, Ismailov. Oxirida uradi jonlar 100%. Bitta birlashib beringlar. Arzu çakır kim oraya yaptı senin Arzu? Ketti ketti ake ketti. Ake buraya yaptı ake bak ake bak. Ketti botur bir ake mi? Botur ake. Ketti ketti. Ketti. Go. Hı? Botur ake uğradı ular kurduyuz mu? Bekar gel açtama etti yaptı padeş kısımda tuğalar. Naradan uğradı o zaman. Uğradı. Bular kısa bular ki huyuna bu kısa. Ulmasın. 500 açık koyayım, 1000 açık koyayım, 200 açık koyayım, 1 açık koyayım bize bir son. Muhum. Ketti, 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 uğradı. Zarif Aka uğradı. Centro Rosa Pizzes, sonuyla bitti gitti mintalik. Bitti olsa oldu. Ketti, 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 ketti. Otur da o, İsmail'i ıltmaz. Bana geçe. Ketti, ketti, ketti. Bitti o şöyle. Ketti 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 okuru. Davay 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 davay. Kim var? Zarif Aka. Vurmaydı bana. Vurmadı mı? Ağa canım hadi düş oğlum. Oğla bitti yapın bu orada mıydı hazır? Toktap duruyla. Gapim bor bolaga kibirchaga. İsmailov, Addush, İsmailov. İsmailov oğa, Zarif aka. Bab yaqqa kelgan. İsming nima? To'liq isming? Sherdor. Sherdormi? Nechinchi yilsan?
Al sekund. Mana qarang aka, nima o'tkazmoqchisizmanga, nima demoqchisizmanga? Menga qiziq emas, gap qilmang, tushunyapsizmi? Menga gapirmang. Menga aqlli gaplaringizni qilmang, men unaqa bola emasman dedingiz, tushunyapsizmi? Qana tushuntiray endi. Seni eshitdim. Seni basharangga ham qo'tog'im, o'zing ham tufroq qo'tog'im. Pul naqa urvining bilan o'yna. Salfetka olib kel. Eng zo'r shart. Voy jala iPhone pizza tufri qolib ketdi. Ske bla. Ay jala. Bre. Nima bunaqa bolalar, sal podarka ko'rsa qo'yat qilib qolar, zaps qildilar, mana shuni tuflagan joyini chiqarib yuboringlar. Ana shuni xohlardim-da o'zi, tamom. Bitta sher kelsa, mana shu tuflab chiqib ketardim. O'rvening bilan o'yna, uka jonim, aylama kibrlik qilma. Xo'p, meni eshitib turgan bo'lsang, sherdorchami, cho'choqchami? Gapini qaranglar, men olgan podarkani, siz yetib tushingizdan olmagan deyapti menga Baxti aka, og'alar, Zarif aka. Men olgan podarkani deyapti, siz yetib tushingizdan olmagan deyapti. Yetib tushingizdan olmagan deyapti. Men kirsam, men TikTokga kirgan vaqtda siz yo'q edingiz deyapti. Menga. Menga shuni deyapti og'alar. 2018-yil men boshlaganman bu ishni. 2018 Big Life'da 3 yil, bu yerda уже 2 yil, 5 yil. Men olgan podarkani olmagan deyapti, olmagansiz deyapti menga. Xo'p akajon, xo'p akajon. Bo'ldi-ku desam. Jalal. Endi Shusterlik shampun ichdi deb o'yladilaringa sizlar shampun. Shusterlik mana bunaqa bo'ladi-da, ko'tka siqish. Mana qaranglar, shampun deb o'yladilaringa sizlar. Qarab turinglar. Menga Shusterlik qildi-ku televizorni sindirmay. Ha? Menga Shusterlik qildi, ha? Televizorni sindirmay, ha? Qarab turinglar. Hozir men senga shampunni qanday ichganimni ko'rsatib beraman. Qarab turinglar. Aktyorski bordi o'g'illar, yorib tashlayman men bular. Piyola qani? Yo, uni suqqani yana bittasi. Qayga? Mana. Qaranglar. Menga surishtirlik qildimi? Men, men bilat, indamay qarab o'tiraman. Mana bu ikkita piyola. Mana bu ikkita piyola. Bir xil. Ko'ryapsizlarmi? Bir xil piyola. Ko'ryapsizlar-a? Bir xil piyola. Bir xil piyola. Mana bu shampun. Mana bu shampun. Ha? Mana bu shampun. Mana bunga shampunni soldim, mana bunga chakkini soldim. Mana bunga chakkini soldim-da, kamerani bunday barat ko'rdim mana. Rashid qasam ichdimki deyapti. Men qasam ichmadim, mana bunday deyman. Tepamda Xudo ko'rib o'tiribdi dedim. Halam Xudo ko'rib o'tiribdi-ku. To'g'rimi? Meni gapimga e'tibor beringlar, qasam ichmadim. Tepamda Xudo ko'rib o'tiribdi ukam dedim. Tamom. Tushunyapsizmi? Halam Xudo ko'rib o'tiribdi-ku. Kim ko'radi boshqa? Ukam tepamda Xudo ko'rib o'tiribdi dedim. Hay aka, ichdingizmi dedi. Ha, uka Xudo ko'rib o'tiribdi dedim. Keyin mana bu chakkini mana bunga soldim mana. Mana buni bunga mana qo'lim bilan soldimda aralashtirib qo'ydim. Mana bunga shampunni soldim. Men kamerani deb urdimda chak ayronni oldimda, bunday qildimda ayronni bunday qilib ichib yordim. Bo'ldi. Azamat bilan. Ey Allah. Chat kerak emas, bormi? O'sha o'zini tenglar bilan o'ynasin. Alo. Hola be, assalomu alaykum. Rashid qalaysiz? Ahmad yaxshi. Siz meni tanidingizmi? Ha.
Xudolasa bitta video qilib beraman, xudolasa u oldingi tuhmatlarni hammasini men sizga sirrini ochib video qilib beraman, shuni qo'yib yuboring, xo'p. Nima video? Tuhmat qilganman-ku sizga. Qanaqa tuhmat qilyapsan menga, brat? Chingizni sochini olishga shu pul bergan deb tuhmat qilganman-ku. Hop, uni hamma bildi-ku tuhmatligini. Da, bilaman. Assalomu alaykum, yaxshimi, tinchmi? Hop, nima bo'pti keyin, brat? O'zim video qilib beraman, kim o'z odamlar izlatgan, Abdullohlar aytgan hammasini aytib beramiz, aka. Aytib ber uni shu yerda. Video qilib beraman, hammasini o'zim aytaman. Kamina, nima aytasiz? Video qilib beraman. Hop. O'sha kim aytganini, kimlar bor orada, hammasi o'zi odamlaringiz ham bor. O'shalarni aytib beraman hammasini dokazatlari bilan, xo'p. Aka, o'tilib ketgan temasi Amazon akaga ham. Brat, menga qarang brat, ismingiz nima? Yolg'iz burumi, yolg'iz yurak? Aka, o'tib ketdi. O'tib ketgan narsaga aka menga qizig'i yo'q. Chingizi bo'ladimi? Kimi bo'lsa aka, ishoning. Avaz mayli. Rasha u bola nima deydi? Man o'ga padirgan, siz olmagansiz deydi. Man ketib yozdim. Man taylaga padirgan, sen ko'rmagan deysan ekan. Qani Hasan aka? Azizlarim, ekran ustiga bosib yorib yuboramiz. O'sha suv quyishdanmi? Hozir suv quyishdan ketyaptim. 3 ta variant qilamiz. Farqi, menda hozir musiqa yo'q-da, men kunduzi musiqa bilan o'ynayman. O musiqa yo'q, azart yo'q. Lubo hisob 100 bo'ladimi, 200 bo'ladimi, farqi yo'q. Ertaga qaridan tushuntiraman, yangi yil ketaman syomkaga, dam olishga. Botir shoshib, og'ajon Og'ini shosha, ikkita iltimos gul tasha beringlar, o'tib beringlar, shu ikkita iltimos. Bir amallab hamma gul tashasin. O'tinglar aka bor uradigan, iltimos. Gul tasha bersanglar bo'ldi, jonlaring sog'iz. 4 ta gul tasha beringlar, 3 ta yana, iltimos. O'tsak bo'ldi, tamom, yutamiz. 4 ta atir gul yutamiz. Menga gul tashasanglar bo'ldi, yana 3 ta gul kerak, iltimos. Yaxshi, azizlar, yana 3 ta, azizlarim. Solamiz. Yutamiz azizlar, yutamiz. Mana 25 sekund ichida 4 ta atir gul, yana bitta bo'ldi, 2 ta bo'ldi, yana 2 ta qoldi azizlar. İkita Baxtiyor aka, Abdushay rahmat. Davay yana ikkita. İkkita atirgul. İkkita atirgul shuna bosib yorsanglar bo'ldi. Azizlarim, ikkita atirgul shuna bosib yorsanglar 2x olamiz bo'ldi. Azizlarim, 10 sekund qoldi. Davay ikkita atirgul va nahotki azizlarim. Azizlarim, ikkita. Jigarlar, iltimos, jigarlar, ikkita atirgul, ikkita atirgul. İkkita atirgul. Vay. Mujik. O'tdik. O, davay. Ravshanbek krasavchik, nomer 1, Abdushova. O'tdik, Botiraga ketdik tog'a, suv qo'yishdan. Tog'a, 2 raund. 1, 2, 3. Botirdik. Krasavchik og'ajonim meni. Og'am meni, Samarqand bolasi, og'ajonim. Abdushova. Abdushi. Botiraga hozir bilet 16 edi, 17 ga chiqib ketibdi. Ekranni ustiga bosib turamiz. Ikkinchi raundimiz nima deydi? Hakim aka rahmat. Ikkinchi raund nima deydi? Bilet esimda chiqib qoldi, o'zi bilan kalla ishlamayapti. Ikkinchi raundimiz nima deydi? Mana ikkinchi raund. Uyqum kelyapti, eslamayapman. Bilet ikkinchi raund nima deydi? Akalar, mana bitta hozir papishkalar aytadi, ikkinchi raund bilet. Uyqum kelyapti, soat 2 bo'ldi. Arabcha o'ynaydi, arabcha o'ynaydi. Yo, u ikkinchi raund emas, unga hali rozi bo'lganim yo'qman. Variantlar. Uni keyin ko'raman. Variantlar bo'ladi, gap yo'q, og'ajonim. Gap yo'q. Bo'ldi. Bilet, bu yerda o'tirgan odamlar pizdes, biz ham aqlli odamlar bor. Juda aqlli odamlar o'tiradi bu yerda. Hamma narsa esda qoladi. Og'ajonim meni mehribon, mash og'am meni bo'ladi. Tog'am meni. Abdushi. Bana qara Masafi Instagram'da daxol bormi yo'qmi? Qancha podpisik bor? Menda 25 ming. 800 ming. Daxol bormi? Daxol tanish, kanishna bor. Give people shuni, men bilan hali tushunmayman Instagram'da uncha. Yo'q, jigarim siz Lubboy, ko'chaga chiqing-da O'zbekistonda. Lubboy odamdan Nasafini taniysanmi deng? Tanimasa men Lubboy, mana u prosto shuna chiqing-da Nasafi degan qo'shiqchini taniysanmi deng? Tanimasa ko't bo'ling.
Çıkayım. Karay, bir gün siz buna video alalımız. Ben de plasmodur normalde ki. Kudaki şükür plasmodur. Koyalımız. Tanıydın mı bana yolunu da koyalımız. Gitti. Ağacını sudan koyun. Sudan. Ağız kimi yaptı bilemem. Kela ağızı yok. Sudan koyun. Cigarım. Çile yok da. Nemada kısa yukarı. Baklaşka yok mu? Baklaşka. Baklaşka. Baklaşka mı? İki de baklaşka koyun. Birden, bir litreyim, bir yarım, on litreyim farkı yok ağacını. Koyun. Üstü izden fakat koyun, su buluş gerek. Böyle karay, yavaşlar doğruydu. Bu roundımız sirkuyor çay içten oldu, sirkuyor. Sirkuyor. Bal bu. Seni çalışıp olmuyor, adam. Boştan okur geçe yetersiz. Hake, onu bilmiyim ben, deyiş yok. Ben bilemem yüz koyu. Ben yüz koyu. Bana problem olmaz. Şartı uzayız ettiyiz. Ama evet. Oynayız. Ben şartı izi başarım. Ben Uzbek sonu toluyamam. Ben Matkiyan'ı cüde yaşadım. Bırakırlar bile Uzbek'le bulabilirim de Matkiyan'ı bilmiydim bile. Üye atlayak. Ben bu tarz ettim. Oynayayım. Futbolcu size kımat kâmi ne bile 300 bin duradı. Kâmi de. 300 bin nasıl? Kaç? 레이ki orijinal leki. Sıvadır. Ne? 300 bin. Ya vakt çok. Ben 300 bin ama dolar verir. Kim? Numa. Kim dolar verir az? Bolu gapir, qo'ying og'zini. Bular ana bratan baronligi kinoda o'ynagan odamga o'xshaydigan bular, soqol pizzasi uzuniga. Kinoda o'ynaydigan aka, prosta men uni ko'rsatishim mumkin emas-da. Kinoda o'ynaydi, realni butun O'zbekiston taniydi buni ham. Akam ham. Mana bor akalar, brigadada o'ynaydigan akalar. Ular ham ko'rsatishim mumkin. O'zi men kimligini aytadigan bo'lsam, ishoning, men bitta odam bor-ku, aka ko'rsatsam agar, men bitta odamlar bor-ku, shuna 1000 bo'lib turadi. Sergey Zhukov mu? Sergey Bezrukov mu? Kim? Brigadadagi. O'zbekiston. O'zbekiston. Gapi o'g'il jonim. Xalqiga salom alaykum. Jigarim sudan qo'ying, radmi? Bosing, mana bu batil, bosing batil. Mana shu raund madhiyadan bo'ladi. Zvuk yo'q, bosing to'g'ri. Hoz, jigarim. Ovoz yo'q, bilaman, akalar TikTok qotib qolgan, короче. Mani ovozim sizga faqat boradi, podpishiklarga bormaydi. Shunaqa bo'lgan. Bular figur biznes, qachon kelgansiz, aka? İyi valla o var. Basın da o. Sudan koyun diye. Az haz. Ahır bir anda o var. Nasıl açık? O bile bize kaçın. Amerika'ya bu aramız bile ne? Müzik içersin ya. Müzik içersin ya. Böyle aramız. Soğuk su. Yaktı su koyuyorum ben. Yaktı su. Yaktı su koyuyorum. Şahane yaktı, prem yaktı su. Koyun cigar koyun, mazda bırak. Özgüne, şahane falan, özgüne su su salama. Özgüne, özgüne, özgüne. Özgüne su salama. Özgüne su salama. Özgüne su salama. Az. Hayolda yok mu abi, ilkeri falan böyle. Soğuk su koyuyor. Masafi, siz ama babam tanıyorsun mu? Ano kalbasa yoğurma dedi, tanıyorsun mu babanı? Kalbasa yoğurma, burger yoğurma dedi. Yani. Bir de babanı tanıyorsun kalbasa yoğurma dedi. Burger yoğurma dedi, yok adı. Uşu bana akem oladı, akem oladı. Şununla kop video alamam. Metroda ne var? Ben tanıyordum adamımı, tanıyordum. Müzik bu, etemem. Şu bana koştum, cigarım oladı. Onu yap, op gelemez. Siz tanıydım, bilmiyorum ben. Op gelemez size, işte yok böyle. Oh, böyle pek güzel olur. Saçam saçı gene aradı mı? Uyku gitti mi diyeyim? Neme gereği de hemen gene TikTok'a kırıp ben azıyla. Bazıları Serki Yoş yoddan. Serki Yoş yoddan idi bir adıyla o zaman. Serki Yoş. Hake, şunu ben de uzgatır eyleyim. Ben de kırıp, ben de kırıp yetiş kırıp eyleyim.
Yok akı bu. Buna kabul mü? Davlat matkiyasını tuvalet taytası mı akı? Buna kabul mü? Ağa canım. Tuvalet tamaz, ben ne dedim? Yok ağa buna kabul mü? Matkiyanın hürmeti bu. Azizler. Tuttaklar. Bitti 2x otu verirler. Hama taşısın gül. Iltimos. 2x. Gül taşa verirler. Iltimos. Ağız çıkmayaptı. Bilemem. 2x otu verseler yoramız. Eğer otu verseler tamam. Menge 2x otu verseler buldu. Turtu gül. Batara gel rahmet. Yani 3'te. Tiz tiz hareket kılışken. Gül verişken tamam o kadar. 3'te gül. Otsek buldu yoramız. Şu an iler gül. Fakat gül. Hakeme taşıyorlar oğlar gül. 3'te yani. Otsek buldu tamam. Gül kerek, fakat gül. Turtta gül azdı. Bahtiyor ake, turtta gül kıvarın şuna birden ege. Turtta kıvarın ake. Gül çıkmıyor gül ağabey. Konuşun evde çıkmadı bize de, boldu. Çıkmadı. Boldu, ekranını bozamaz mı? Ekranını bozamaz mı? Hakiki, 2x mi 2x siz yüz uyan. Ekran üstü yapar. Hocam, okurda taşıyız. Tamam, okur gül ağabey. Öyle issık. Nasıl varım? Olsun, yutamız azlan. Ben yutuşumuzu geçen ama. Ekran üstüge basanız mı? Maşı efir tüge gendin ki maşı ahır gülü. Maslaki halagin acul ilan eti verim. Sıra halagin acul ilan eti asılır. Maslaki halagin acul ilan gitarı çalıp eti verim ama yarın keçer sot. Hiç bozu sot. Tor bu sot. Azizler. Maslaki. Lüku acul. Eğer her gün uğrası epey karısınca 50 gün çalıyor bu olası ola. Yoksa bir kunda kılı yıl kotardayız. Davet yazılar. 14'un 5 ila. Tündürmezler. Ucu 17. O digene ertege siz kendi de 20'e geçeriz. Tündürmezler. Sen bu rahmet adını. Kitti oğlan. İkrem üstüge. Tündürmezler. Masamız yazılarım. Soğuk. Yaktayız. Uyudum. Yarımın oru. Kızım kılı yıl yedi keçe. Niye kuya? Yok da bu ne 11 level kotarı vardıyız mı? 10 level değil yani 9 level bile. Azlarım, tutam, azlarım. Serki yaşı, polni, boştan ağır geçe yodlar. Boştan ağır geçe yodlar et verirdiler ki. 1 gram ateş seleyen mucu buldu, bu muyum? Orada kent durmasın. Boş kattan kilip et verirdi. Aka, level balan bosa baro, siz lubbu yani efirge krasu pizdes etti. Bor batır keldi, batır keldi bile şuna gidiyordu, batır keldi. Level balan dedi ki uzgana bu pizdes. 25, 28, 30 ile çıksayız, 30 pizdesi danada kurtuluyor. 25 ile çıksayız, hem de kota geldi. O da efirge kurtuluyor. Yoruk çıkardı maşında. Motordek 501 efirge ulandı diyenler sen. Ketik tava, ahırge tava, ahırge tava. Kat duruş gerek. Ahırge tava. Bozuk. Ekran dostu. Ya böldük ya. Azizlerim. Azizlerim. Ay, ahırda yutup koydu. Ahırda orada. Ahırda orada. Kazakistan sağlıklı. Batır'a ki bu lağa bu ahır gitsedi. Kanı tağa bizge bit de çırali. Sizin kıyaş ayeti vereyim ben işte hemen su içip. Tamam. Ben neden çıkalı? Oyun numara diremiz yenge ülke varamızda değil mi? Evet. Ne içine? Ertelap duruş geliyor. Yani gülge varmış geri. Davay cigarım. Oldu kim doğru cigarım? Öyle gelip kula attı, öyle gelip kula attı. Ya eğer... Eğer oynayayım ben siz, dakense oynayayım ben. Ya ağa canım... Ha, yatalım. Çıra öyle ki nöyde ayeti beni. Seyir kuyaş. Ne? Seyir kuyaş. Hurulkan elga batmagot sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon mehribon yashnagay to abad ilmu fan ijod shuhrating porlasin toki bor jahon oltin bu vodiylar Can Uzbekistan Ajdotlar Mardona ruhi senge yor Uluh halk kudretin Cuş urgen zaman Alemni mahliya Aylayan Diyar Diyarım salamat mulas
Bağrı keng O'zbekning. O'zbekning o'chmas imoni erkin yosh avlodlar senga zor qaror. Bosh aka, oddiy o'ynaylik gaplashib bir siz bilan suhbatlashay aka jonim. Nima qo'shiq aytasiz aka? Nima qo'shiqlar qanaqa? Rok, pok, nima? Ты на Софи знаешь или нет, Рамзес? А? Ну-ка в YouTube напиши на Софи. Бразилия интернет подписчикам бар, YouTube-та Бразилия интернет подписчикам бар. А бұлдан кей үлдізсіз біләді, бізден үлдізміз. Google-ге яғыстырлы, YouTube-ге емес, Google-ге яғыстырлы. Халы язмасылардан тұрып, Насафи-ні өзге расмым шығып келеді. Халы, поиск яз өткенлерін өзге расмым шығып келеді. Код болмай шықпаса. Яғыстырамыз? Google-ге яғыстырлы, Google-ге. Ака, код болмай шығаджан, код болмай. Еркен, енді, етмақшы болғаны, жауап дымақшы маңны. Өзбек санат, мәшу, қошшылардың кімді танимай, жүді яқшы. Мәшу, заман әбей, Хамдан Сабиров танимай. Хамдан Сабиров әм, әкеміз болады өзіміз. Кейін, Мухаммад Зияны көргенмай, Мухаммад Зия, табибім, табибім үшін танимай. Яна, кім бар бізді, білет? Ана, Елиор, Елиор бек Мелибаев мүш, ана, ғибатчылар үшін танимай. Қарайын, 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 қошшыларын танимай, мәз. Сіз тик-токке қачынан бер кірасыз, шын етінде? Үш ярым ел. Үш ярым ел, қарайын. Бізі, мана, хаус бар күз, старс хаус, Құсын үділің танысыз керей? Амал, абрикланы танысыз керей, абрикланы. Әншілі әбәйтті бізі хаус байтыны, хаусты ең чөк күлге шықарғаны. Бұ қақрамонлы білін бізі хаус деген нәрсан Әншілі білін бізі полны тик-ток күй. Жігер, йоқ дымасыз, бітті мұсафырға гитарада ойна берем, мұсафырла көп дейді, ама падешке қот келі. Мұсафыр қақыты қошығымам бар, ман, өз язы шоткендір, бәлік өші қошығын әйті берді. Йо, язмайапты, просто ман ұлтымаз деп сұрама дейді, әкелерім барды, сізгем мұсафырға чәлі берді, тағалар бітті Насафи падешке қылың, батырға бітті мұсафыр чәлі берді, тағам падешке берді, бітті чәлі берді, аға жаным, тағы бітті ұры беріш балаға. Қар сахар тұраман, қарион бейгіна, торхонам ічра, бір үлкен ғамхана. Йоқ бітті діл кәшім, йоқ бір парвана. Мұсафыр үртлерді, иғладың она. Бұ күнлер олдыда, Ojiz man ojiz Ichimda dardim ko'p Ocholmam og'iz O'zim bir o'zim Qolganda yolg'iz Musofir yurtlarda Yig'ladim ona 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 Sofri yurtlarda yig'ladim ona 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 musofir yurtlarda yig'ladim ona Malades jigar zo'r gapir gapir talant bor Мам қошлашқан. TikTok-ке кіргенсіз ба? Оша күнлерні еслаш хам роха. Жаным сенге рахма, жаным сенге рахма. Сені ұчыратканым, өзім мен үшін ба? Йо-йо, жигар бұны естімеген ба. Аба енді бұны ке. Чын ашқылар кет алмайды, хатта өзгесіге бақ алмайды. Аша қушық, кәміне кәндарынды ке. Маладес, тағы бітті падешке берен. Бітті тағы бітті падешке берен, шы балаға біле, маладес еген, маладес, жаны сау болсын. Шынаға дос болыш кереді, мәнді бітті көт достым барды біле, бүгін йоқ қуардым біле. Бір ері үрдім біле, көт еген. Әбіде, Рэмбо деген, танысыз әгер, Рэмбо. Арава ит арады. Рэмбо, ешкен мән, курсан танысам кере. Сочы ұзын тәкөй, сочы ұзын Рэмбо. TikTok-та ман ең құрмат қыладыған анықам Сардор. Гэнгстер.
Sardar yaxshi bola, prosta sar kibirli bordi. U bola, men u bilan o'tirganman bitta joyda. Maradez bola, men u bilan ko'rishganman ham. Endi kibir bor-u, jigarim, kibir bor-u, uni anaqasiga tushib qolsak, u lub odamda bir keladigan narsa-da u. Sizda ham, menda ham uni darajasiga chiqqan odamga, menda ham boshda 2019-yil chiqqanman deb butun O'zbekistonni bir haftada o'zimda bitta ko'zim yumib, bitta ochsam zvezda, men ko'chaga chiqsam, hamma rasmi uchyapti. Unaqa paytda lub odamga kibir keladi. Bizaga nimaga jala bizaga bular suratga hech kim tushmaydi biz bilan. Shuna hayronman bular. Men bilan bitta ham tushmaydi suratga. Endi aka u suratga tushyan masu nima desa bo'ladi. Xullas sizni ko'rmaganman shundan hayronman bular. Shunaqa aytyapsiz-da. Ko'rgansiz, ko'rgansiz prosta esingizda emasdir. Mana esimda bilasizmi nima qoladi? Kim bilan sikishsam shuda esimda qoladi aka u narsa. Şeyiz de kalan aki. Erastan değil mi? Lübe odan neyiz de kalan geri? Oo. Yani siz 98 yıl mantığın kurmayın siz. Ve siz ne içsiniz de ves kilo? Vesim ma, cüda azım ma. 50'den az gün ötüşüm mümkün de. Vay cahle bak. Ben onda başlayken ben de. Dalbay hocam kalis, rahmat ağacan, bu başarızı kutakım, rahmat zor mu ağa, başarızı sike, rahmat ağacan. Dubai'ye gittiyiz, hake çorunayız, sırazı. Çorunayız, çorunayız, tıkmıyım ama ben, çorunayım işte, blog, yanık yol çıkardık ya, negatif yol çıkardık, çorunayız, tıkmıyım ben. Ya maruçkasını alama, yoktırmıyorum da, onasını sokamadı, az bek öyle, anı kılı. Brüyüzü, az ayetem, aldamıyorum, brüyüzü, brüyüzü 15 mi, brüyüzü 18 kilo mende, sizde 3 bar var kottayken ben. Boyuz ne çiziz, dedi, brüyü 73 ne kadar? Ha, brüyü 75. Biz tojak kichkina ola ekansiz. Mani biladi ana guvdaring, bilasiz siz bilan ko'rsam mashinadan o'g'lim. Ya, men ko'pchilik aytishadi, ekranda katta ko'rinar ekansiz. Hayotda ko'rganingiz kichkina ekansiz deyishadi, va realni ekranda kattaroq ko'rinaman. Shunaqa katta biladi hayotda. Malades nasafi bosing jigar. Onasini bosish kerak. Biz hozir yosh pokoleniyamizda, siz ham men ham yoshmiz qara aka. Bosish kerak. Kinoga tushish kerak. Sardor, Sardorni oxirgacha ayta olmay qoldim gapimni. Sardorni nima uchun hurmat qilaman degan sababi, Sardorni duhi bor-u, duhi uncha-munchada yo'q duhi, tushunasizmi? Uncha-munchasida yo'q duh. Men ham ko'rmagan urushini bor-u, urushini yaqinda bo'y bo'ladi, biz bo'yga chiqamiz. Yo'q, u urushmayli, ma. Ya, u urushishu, takvoy, men bu yosh bolalar anaqasida, unaqa ma'noda aytmayapman. Nasafiy qara, men ham duhda hozir bor sizga aytaman, Nasafiy davay, men ham gapira olaman, u ekran, u virtual aka, u virtual narsa u. U virtual. Odam duh deganda men odamlarga demayapman, u duhni nasib bo'ladi. Uni duhi vagon, lubboy narsaga ketadi, tushunasizmi? U bunaqasiga ham, bunaqasiga ham, men shuncha narsani qotganiga men hurmat qilaman, jonsizmi? Uni uncha-muncha odam qo'ldan kelib yillar. Nimaga jala Rashid sizni qo'ltig'ingiz jinni oldi? Jala ayta odamni Rashid savobga qoldi, jinni oldi deb. Sizga. Yo'q, jinni qarang. Buni qarang, anaqa bo'ladi-yu, takoy. Ozgina narsani vahima qilib, o'rmon bo'lib ketgan. Anaqa prikol uchun odamlarni o'zini anaqasiga ochko ishlash uchun shunaqa deb yozibdi-da. Rashidda mana misol, men vidushilardan misol, eng bilad hurmat qiladigan odam Avezov. Bilmayman, bilad shartda o'ynamaydi, jim o'tiradi, pizdes. Kulga oldimsa 200-300k oladi podarka. Maradis, omadim esa. Boyvatcha Avezov nomer 1 boyvatcha O'zbekistonda TikTokerlardan, vidushilardan bilad streamer Luboyni yoradi. Unda Donat kuchli Avezov. U bilan men u 2019-yil tanishganman. Furqat Bro ham bilad, Furqat Bro taniysizmi? Furqat Bro ham nomer 1 bo'lgan oldin. Battle'lari yorardi bor-u. Furqat boya kirdi, boya o'ynadi Furqat bilan. Ha, Furqat bro, u birinchi battle chiqqan paytda ularda birinchi sher chiqdi-yu TikTokda. Furqat olardi birinchi sherni. Pastda yana Ozarbayjonlar, tojiklar ko'p urardi unga. Hozir sinib qoldi ozgina. Lekin nomer 1 deyman. Men taniyman. U Furqat taniyman. O'sha paytdan taniyman. Furqat bro maladiz. Keyin kim yana Abrik taniyman men Gonzo bilan urushib yurgan bilan. Ha, Abrik bilan house'da bo'lgan. Tirnog'ini bo'yab yurgan. Endi men misolda nasafi qanaqa bizni onasini emsin. Menga farqi yo'qda turnog'ini bo'ydimi, zirak taqadim o'zini hayotida onasiz. Men unaqalarni ko'p ko'ramanda misol. Men ham zirak taqqan. Sizga ham yoqmaydi sizga shuning uchun. Romaga savol. Men ham misol zirak taqqanman erkakcha mana. Mana. Mana teshirgan ko'rdingiz mana. Mana. U onasini emsin 2 yil 3 yil oldin bo'lganda. Narsa yoshlikdan bilan panyatka yo'q paytda.
Endi yosh keldi, uje kostyum kiygim keladi, bilasiz, klassika yurgim keladi, uje sal o'zgarib qoldi. Men u narsani tushunaman misol. Приветствуется dedi, ruschada приветствуется, menga farqi yo'q. Uni dunyo qarashi ham boshqachada, dunyo qarashi. Soqol o'stirmaysizlar, soqol o'stirmaysiz, soqolingiz borki, nima o'stirmaysiz? Yo, soqolim hali polni chiqmaganda, unaqa sizningidekka chiqmaganda, chiqqanda men birdan yo'q qo'yaman, ha. Qo'yish kerak, bitta soqol qo'y, Mamitda bo'lsa shoqol. Shundog'on qo'yib yuraman, o'zi hozir prosta endi bizaga mumkin emas, yo'q, bizaga mumkin emas. Men o'zbek konsertni anaqasi a'zosi hisoblanaman, ha. Bizaga mumkin emas. 02 da ishlaysiz deb o'yladim jalar, mumkin emas deb. 02 da hamma ishlaydi, soqoli yo'q. Yo'q, o'zbek 02 dan ham battarda bizada. Men soqol olmayman, ular agar vashi olmayman bora. Kerak emas, kerak oxirgi raund o'ylayman, uxlayman jiga. Yoki bilad, cho'nish ketmaydi. Oz match battledan foyda bormi hozir? Da, da, nimaga yo'q? Nimaga yo'q? Ya men seriyozman. Men ishonayman, bu atmosfera qilish emas. Men pul uchun kirganim yo'q. Men ishoning, men pul topaman desam, men juda ko'p yo'llarim bor-da. Men prosta qiziqmanga. Qarang mana. Zerikasiz, zerikasiz. Mani hozir jinniligim uchun siz bilan o'ynayotganim yo'q. Men donatorlarim yo'qligini siz bilib turibsiz. Yutishingiz ham aniq. Men uning uchun o'ynamayapman. Uni uchun o'ynamayapman. Prosta qiziq uchun, qiziq. Ya zerikib o'tirasiz, gaplashish, yangi suhbat, yangi odam, yangi tanish. Bitta sochib siz bilan bitta tanishib o'tirdim, misol uchun da ertaga bir-birimizga maniki yoki sizniki qanaqadir foydamiz tegib ketishi mumkin-da. Xudo balki meni olmadimmi, siz sabab chiqib qo'ygandir balki, misol uchun-da. O'shaning uchun takror gaplashib zerikkanlar. Boshqa nima ish qilamiz? Instagram u boshqa dunyo, bu ham boshqa dunyoda, misol qiziq narsa bu TikTok. Bu o'zi TikTok dalboyib xonada, aka xafa bo'lmayman. Rostdan da hamma jinnilashadi, yig'iladi. Hamma jinnilashadi. Aqlli unaqa desa, jinnilar Instagramda ham bor, lupo joyda bor-da. Jonlari sog'. Ko'chada ham bor, ko'chada ham bor. Aka qarayman, men negativ bor mana. Men TikTokda ko'p negativni ko'raman-da. Menda ham Instagramda negativ ko'p-da, misol. Biznes oqib keladi negativ, onasini esa. Keyin men e'tibor bermayman, nimaga? U davlatda odamlar, ular birov ijodini ko'tara olmaydi, o'zi qila olmaydi, so'kish kerak. Bizda xalq agressivni, Botir aka rahmat og'a. Xalq agressivni, juda agressivni odamlar, tushunasizmi? Bu be'e'tibormasdi. Men birovga negativ yozmayman. Lekin be'e'tibormasdi. Men negativlarni hurmat qilaman. Men so'ksa ham mana. Men sizdan ko'pda mana negativim. U butun O'zbekiston biladi narsani. Misol uchun-da, men dashi O'zbekistondagi eng negativ ko'p san'atkorman-da. Lekin shunda ham aytaman, men negativlarimni hurmat qilaman. Nimaga deding? Nimaga deding? Chunki ular sizga be'e'tibor emas ular. Tushunasizmi? Bizga dinimizda ham shu narsa aytilganda, dinimizda ham shu narsa aytilgan. Bizga be'e'tibor, birodariga be'e'tibor bo'lmaslik kerak, tushunasizmi? Ular to'g'ri narsani yozadi, tushunasizmi? Negativlar to'g'ri gapni gapiradi. Sizning xatolaringizni to'g'rilab turadi. Aslida rahmat aytishimiz kerak bizga negativlarga. Aslida mana chuqurroqlar ko'tarib yuboradi. Ular o'zi bizani ko'tarib yuboradi, negativ bizani ko'tarib yuboradi ular aktiv bilan. Bunaqasiga, ular to'g'ri gap aytadi-da, bizga nima qilishimiz kerakligini aytib turadi ular, tushunasizmi? Men negativ vashi yozmayman hech kim bor. Bittasi o'sha kuni labini bo'yagan, qarachi tirnog'ini bo'yib o'ynayotdi. Qarachi arabchaga erkak kishi, onasi O'zbekistondanmi? Men kommentariyni o'qib qiziqib o'qib o'tiribman-da onasi. Bu vashi 1.5 ta kommentariy faqat chichib olishga 600 ta 1.5 ta kommentariy. O'zi qarang, ijodda shunaqa narsada menga akam o'rgatgan. Bobur paradays atirgul tashayapti. Bobur aka. Druzyamni bor ular akalar. Qarang, mana qanday tushunsa bo'ladi ijodi yomonligini, aytayim sizga. Masalan, men bilib oldim, menga akam aytganda, agar liking sani kommentariyingdan ko'p bo'lsa, kommentariy likingdan ko'p bo'lsa, o'sha narsa sizlarga yomon narsa. O'zgarish. Men qo'shilmayman. Liking ko'p bo'lsa, kommentariy kamroq bo'lsa, to можно, deysiz. Maniki mana qarang, o'sha bugun 4-chi kun bo'ldi, video 1 million oldida. 1 million like oldi. 30 mingta repost bo'ldi, podelitsiya degan narsa bor. Like 40 ming, kommentariy 1.5 mingdan ish normalni. Bosavurish kerak. Bobur aka yozdilar, Bobur paradays. Menda ko'p negativ yozdilar. Boburga siz, Bobur aka, siz bizdan mendan oldin chiqqansiz, to'g'ri? Lekin meniki, men YouTube'da anaqa inshallah klipim O'zbekistonda rekord qo'yib yuborgan. O'sha paytda hali YouTube'ga odamlar kirishni o'rganayotgan paytda 18 mingta kommentariy yozilgan. U millionni konsertida ham unaqa komment yozilmagan. Hammasi negativ bo'lgan. Menda 18 mingta, 19 mingta ham chiqqan. U hozir 20 mingta ham bo'lib ketgan, 20 mingdan o'tib ketgan. O'sha paytda 18 mingta rekord bo'lgan, aka. Rekord bo'lgan.
Maniki O'zbekiston rekord qo'ygan. Finch onasi, onasizdan. Bugun akvaparkka bordim, qarachi, Oasis bor. Onasini shunaqa uyalabman, pizdes hamma qarayotdi, biladim. Yo'q, hamma qarayotdi. Rozmadaga tinchmi? Pizdes qarayotdi odamlar. Ko'pincha bizani biladi, kichkina balachalar ko'radi, suratga keladi, suratga tushadi. Kichkina bachalar bor, 11 yosh. Unaqa emas, kattalar ham ko'radi, prosta kichkina balachalar kelib rasmga tushishga qiziqadi. Ha, kattalar ham ko'radi, kattalar qo'li bilan ko'rsatadi. Ana bola-ku, ana bola-ku tatuirovkasi bor, qani deb shunaqa deydi. Mana aslida men bu narsadan taniydim, men bu narsadan. Men bu narsa biladi, pizdes. Men bu narsa. Sirasdan qolaman. Nima? To'xtang, siz azermisiz siz? Men tojikman, Ozarbayjonman millatim. Lekin men O'zbekistonman. Ya hoz Azerbaycan'ın bayrağı oturttuğumu? Polizde? Adam Azerbaycan'da. Ha ha. Mahmut Tiz'de numan rastım bu garilla ha? Yo bu Nasafi bu. Yo boya garilla garilla diye yazışanı gittim ben de. Ha, mana, mana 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 maymun bu. Hop. Hop bu, şey, garilla'ya maymun bu. Ano. Nima dedi anını korgan mısınız? Nima dedi onasını yazı aytaman billet. Как на узбекском это назывался, блядь? Как это фильм назывался? Планета обезьян, блядь. Маймуллар оламы бар, а ну? Ааа, көрген ба, оша киноны, а? Бірінші қысын көрген. Цезарь, Цезарь болар, дей ма? А, ошан расмы ма? Ууу, ман көрген, мазақ ем ма, о киноге, шауны. Ваши мазақ ем ма. Йо, ошан гарилла дейл мейді ма? Йох, бу, Цезарь, да-да-да, брат Цезарь, да. Салам алейкум, ага, Цезарь бу. Sezer. Yo, ismi Sezer bo'ladi. Kinoda ismi Sezer bo'ladi. Uni bunaqa fan nuqtai nazarda qaraganda, u gorillaga turkumiga kirmaydimi maymunni? Kiradi, kiradi, kiradi. O'shada, siz Nasafi deb nima tushundingiz-da? Odamlardan hayronman-da, bilad, ko'p ana yozishganda, senga nima bor bilan O'zbekistonda, tipa, nima eson o'zbekcha gapirsa, xolisam любой tilda gapiraman. Men man uchun o'zbek tili ona tili bo'lgan. Patosh men beta tug'ilib o'sgan bo'lsam, o'zbekcha gapiraman, iloji yo'q-na. Rossiyada tug'ilsam, ruscha gapiraman. Tamom. Prosta. Ya qaray, bitta savol. Aka, bitta savol. Qaray, o'zbekchilikda deb yozishyapti-da, juda ham ko'pchilik. Nima o'sha? Ha, u yibanlar trend chiqargan, o'zbekchilikda yibanskiy trend bilan. Yo'q-toman. Oldin lazim bo'ladi. Da dalbayoblarda bular bilan. Bilmayman nimaligini. Men bu qitqamas, yozdim. Lavz bo'lardi. Ha, do'xonaga jon rahmat. Oldin lavz bo'lardi, hozir bilan o'zbekchilik bo'lib qolgan, onani nima ko'r. Zaybat qorishdi bular. Men bloklayman сразу. Именно shu narsani ko'rsam bloklayman, bilar. Chatim. Ya, davay, yozinglar azizlar, o'zbekchilikda deb yozganlarga obuna bo'linglar, davay. Yibanuda narsa bor, bilar, asab ketyadi, bor, bilar. Bloklayishlanadi deb yozchat. Nasafi, yoshingiz nechida? 98-yilman. 25-da yoshim. Ramashka rahmat. Oldi halol aktiv lafz bo'lardi. Hozir o'zbekchilikda, biladi, zaybat. Hello Toshkent bo'lardi. Bu mana nima deydi? Mana bu narsa bor hozir o'zbekchilikda. Bular yozaveradi, yozaveradi, bir hafta, ikki hafta, bir oy yozadi, zaybat bo'ladi, ketadi. Shunaqa narsa-da bu. Trend mana bu Minsunda akajonlar trend bo'ldi, ketdi. Yana nima trend bo'ldi bizda? Hozir. Hozir trend nima bizda? Bizga kerak suv trendi hozir. Ko'p keyin Chingiz ovozi ani bor, biladi. Ohio, Ohio shu trendda keyin ani biladi. Qodirali shular trend yuribdi-da hozir. Bular 1-2 oy kachat qiladi, ketadi. Bizda shunaqa trendlar-da. Top-top ketadi, top-top ketadi. Shuna Qozog'istonliklarning ichida eng yaxshi, eng zo'ri Sampo'mi shunda? Da, streamer. Da. Semiz bo'lsa-da, da, semiz bo'lsa-da, shu. Shunaqa, shunaqa. Men biladi, mana qarang-da, siz shunaqa mashhur bola ekansiz. Men anu bilan ko'rishmoq, Yusuf Jafar aka tanisiz. Ana shu bolani ko'rmoqchiman. Siz bilaman, Chilonzorda turadi. Aniq Chilonzor bolasi u. Yusuf. Mana nimaga tinchmi? Bular bitta, nimaga jaraplar bilan PR qiladi, men shuni bilmayman-da. Shu gapni aytmoqchiman, direkt o'qing. U bola qarang, o'zi bu yoqda aytiladigan gap emas edi-yu. Men bilaman. Aka, men tarixi polni bilaman, nimaligini. Men jinimasman, men polni bilaman. Prosta bitta qiz bilan hozir aytaman, bitta qiz bilan Josefinami degan qiz bilan PR qilib, jalabdi u 40 dollarlik jalab u. Misolda eshitasizmi? Alo. Kim u Xorazmdan Sevinchga bilan yuradi? Ey, menga poxi bilaman, taniyman uni akalar men. Uni prekrasno men taniyman, kimligini, kim bilan yurishini. Menga prosta nimasi qiziq? PR qilib yurish yoqmayapti-da, ana Josefina olib chiqib qatti yursan, zan deb bilad. Uyalmaydimi bilad? Ana qotib qoldi bilad. PR qilib yurish, qotib qoldi.
Görüşürüz. Kontrol